buni qilmagin qamalasan aka yetti mingta сообщение удаит chiroyli bir xarizmani qo'shib yengil qamalib ketasiz aka qo'ying o'zbekiston respublikasidi gai xodimi zerikkandan to'xtatmaydi diakam bormi aka desa nima kim bo'lsangiz ham misol dunyo tog'ingiz bo'lsa ham ko'pchilik терпилa deb so'kyapti boshqa qilyapti misol uchun odam tерпиlа emas tu deydi aka u qamalib ketadi san o'lib ketasan o'sha bilan qisib turish kerak misol qisibturing ozgina o'tib ketasizlar lekin bilimi bor o'sha beshta o'zidan qaysinisigadir kiryapti aka praktikani ko'rsa boshqa qilsa zo'r yetuk kadr bo'lib nima mm -hmm. qiladi shunaqa turib chapachao çap <laughs> bo'sh vaqtdan <laughs> unumli bla bla barga borib bunaqa narsalar qilmasdan chunki har bitta insonni muammosi bor shunaqa rifma bo'lishi kerak edi diojisi bundoq qilib oadiu svetoforga qarab turadi turadida turib siz mana bundoq qarab turasiz tangani narigi tarafi ham bor to'g'ri to'g'ri faqat tangani narigi tarafi qanaqaligini haligacha necha yoshdan anaqa qilsa ya'ni <cranberry> jinsiy aloqa qilsa bo'ladi degan <deuxième andame> nima <c> bilan chiqqanman dod degan padpischikr alkogol sotish qonun doirasida tartibga solingan tartibga solingan nimaga marixuannani qilmaydi gap yana nima gap nima gap yana nima gap nima gap bor jurnal registratsiya qarorlar har bitta qarorga nomer beriladi misol uchun olti yuz oltmish beshinchi qaror вообще gaz sohasida bo'lishi mumkin undan keyingi qaror просто registratsiya qilingan qaror olti yuz oltmish olti ta'lim sohasiga tegishli olti yuz oltmish yetti вообще suv bilan bog'liq bo'lishi mumkin и так далее тоес bu чисто соваие чисто совпанитакой четкий bir удар suhbat bo'ladi nima gap suhbatdamiz tez orada chiqadi kuzatib boringlar sog' bo'linglar saomat bo'ling shu mana bu qizil yonib turibdi unda qizil yonib turibdi bunday yonib turibdi buni bizada o'zimizda да да ko'rinyapti ras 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 mana shundoq gapirsa ham bo'lar ekan mana bunaqa qilib gapiri yo'q shart emas pросто mana mana bunaqa bo'lib keti sherli yaqiniga olib kelib yuboribdi mikrofonni degan gap tarqab keti bemalol bemalol xo'sh assalomu assalomu alaykum hammaga salom assalomu alaykum hormanglar charchamayapsizlarmi akalar tuzuyumisizlar rahmat zo'r takifuhun zo'r yaxshi keldingizmi charchamay otim uyilar hammasi yaxshimiha zo'r srazu boshlanib ketarekan да srazu boshlanib ketadi shu biz bir birimizni tanishtirmasak ham bo'ladi kimdir birinchi marta shu videoni ko'rib qolayotgan bo'lsa sardor rajabboy va sherzod akamiz ular sher ligal adashmasam she yuris komsomol и просто хороший человек deb qo'yasizа значит bugun qaynoq choy bilan qaynoq temalarni ozgina обсуждения xudo xohlasa boshlasak sekin astalik bilan ishlaringiz qalay oka zo'r akalar charchamayapsizlarmi qahib charchamadingizmi rahmat, rahmat taklif uchun <laughs> yaxshi suhbat bo'lyapti ekan man ham qiziqib qoldim taklif qilganlaringga mm -hmm. rahmat bir dildan suhbat bo'lyapti bundan oldingi uh, vыpusкklarni ko'rdim mm -hmm. yaxshi insonlar kelib ajoyib yaxshi zo'r temalarni ko'taryapsizlar ham hazilomus <laughs> ham haligi ko'ngilni ko'taradigan и foydali tarafi ham bor ekan o'shanga taklif uchun rahmat xudo xohlasa <laughs> bizni ham kelganingiz uchun rahmat chiqib foydali bo'lsin siz bilan bo'lgan bugungi разговор nima deydi ga yurist bor joyda foyda ko'p bo'ladi yo'q yo'q foyda bo'ladi sizga lekin bizni keyin olib ketib qolmay ha bo'ldi bo'ldibo'l если bor ha bor aka <laughs> tanka ham bor pushka ham bor ho'p aka konstitutsiyani birinchi qonuni nima deyildi y boshlanadi hozir ah, konstitutsiyani birinchi moddasida shu <laughs> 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 o'zbekiston <laughs> haqida suverenitet haqida <hans> ko'rsatib o'tilgan endi hozir mani so'roq qilmasamhang kerak qonun y yo'q qonun bo'yicha <hans> so'rash yo'qku endi birinchi navbatda baribir sizni sohangiz sizni yo'nalishigiz именно как yurisprididensiya deydi lo bo'lganligi uchun tushungimiz keladida qanchalik darajada siz h o'zizni ishingizdan qo'pol qilib aytganda rozisiz mamnunsiz да endi zo'r zo'r savol ko'pchilik qiziqadi shu narsaga yuristlar bugungi kunda juda yam ko'p o'zbekistonda ham butun dunyoda ham Uh, lekin hammasi ham ishini sevib qilmaydi uh -huh. manga ishim yoqadi nimaga uh, manga ham bir paytlar yoqmagan paytlari bo'lgan man misol uchun davlat idorasida da ishlaganman uh -huh. yomon demayman o'ziga yarasha plyusi bo'lgan juda katta tajriba va hokazo lekin rutina rutina rабота bo'lib qolganda uh har -huh. kuni turasiz ishga borasiz bir xil поручения ла выполнять qilasiz hech qanaqa drayv bo'lmagan uh -huh. shunda bir o'ylab qolgan paytlarim bo'lgan bekor o'qidimikin юридиескda bunday qarardim там iytishnik bolalar bir nimalar qilib там soqqa topadi boshqa qiladi o'shanda noto'g'ri soha tanladimmikan degan fikrlar ham bo'lgan paytlar demak lekin bugungi kunda mana shu man blogni ochganimdan keyin aynan shaxsiy brend rivojlanib ekspertniy blogni ochdim odamlarga huquqlarni qonunlarni manda fishka oddiy tilda Şuraya. ya'ni siz qonunni kerak bo'lsa konstitutsiyani o'qib tushunmasligingiz mumkin to'ppa to'g'ri haligi ajoyib terminlarda yoziladi boshqa <laughs> lekin man oddiy tilda jaydari tilda buni qilmagin qamalasan ana uni qilaver bosaver hech narsa qilmaydi gapiraveradi degan ma'noda oddiy tilda qilib tushuntiryapman mana shu narsa yoqdi odamlarga <laughs> va mana shu blokni ochilishi mani hayotimni butkul o'zgartirib tashladi <laughs> ya'ni man davlat idorasidan ishdan ketdim xususiy sektorga o'tib ketdim o'zimni yuridik firmamga asos soldim mm -hmm. bugungi kunda o'ntadan oshiq xodimlarim bor qo'limda partnyorlar bor yangi yangi tanishuvlar mm -hmm. va hokazo ketdi buyog'i ham soqqa ham qilishni boshladik daromad ham oshdi там в разы ko'tarildi mm -hmm. xudoga shukur bugungi kunda sevib maza qilib mm -hmm. kerak bo'lsa mana shu sohani orqasidan u doha qatarlarga borib keldimda mm -hmm. misol mm -hmm. uchun mana mm kecha -hmm. kuni yaqinda qaytdim shu sohani orqasidanda mm misol -hmm. uchun yangi proyektlar boshqa bo'lmasam yurardim davlat idorasi ya'ni o'n yil o'tib ketardi to'g'ri может быть там vazir bo'lardim yoki o'rinbosar bo'lardim hmm. va hokazo там davlat hmm. idorasini yomon demayman u yerda juda katta tajriba orttirganman endi hmm. hmm. o'sha davlat idorasidagi tajribani orttirmaganimda bugungi kunda man loyihalarda bu darajada там qid bo'lmasdi bunaqa narsa o'shanga hamma joyda plyusi bor savolingizga javob tariqasida bugungi kunda man maza qilib ishlayapman ko'z tegmasin avvalo xudoga shukur shunchalik xayrli qilsin qo'ldan kelyapti ekan odamlarga yordam beryapmiz mushkulni oson kecha kuni aka bitta fakt instagramda bir kun bir ikki soat vaqt ajratdimda blok ochilgandan basi сообщения ko'rib chiqdim и удалиt qilishni boshladim aka yetti mingta сообщения удаq yetti mingta yetti mingtadan olti yarim mingtasiga biza javob berib odamlar rahmat deb yozgan tushundingiza olti yarim mingtasi besh yuzdan ortig'i qolib ketibdi ya'ni orada juda ko'p сообщения bo'lgan o'tib ketgan ya'ni o'zi man bolalarni hammasini yig'ib majlis qilib bu упущенныя выгода dedim ya'ni biz hmm. uni ichidan monetizatsiya olsak bo'lardi odamlarni klient chaqirsak bo'lardi no, сам факт man xursand bo'ldim aka yetti mingta odamni mushkulini oson qilib ularga yordam berish mana shu bir yarim yıl, yil ikki yil ichida bu katta narsa degan fikrga keldim biz ham shu maqsadda как бы endi qo'pol qilib <laughs> aytganda endi yordam berib yordam uchun qilinmayaptiyu ну no maqsad ko'pchilik o'zini а foydasi bo'lcha uchun shu foydali i besh yuzdan ortiq shu video chiqishlar qilganman ya'ni besh yuzdan ortiq videoda turli xil qonunlarda ya'ni o'sha şey, davlat xizmatidan tortib metrikalarni berish keyin so, gai to'xtatsa qanaqa gaplashish kerak nima hmm. ql hamma narsa haqida hmm. borda odamlarni kunlik hayotida kerak bo'lgan narsalar hmm. haqida gaplashib lekin sizni endi oldin bilmaganman siz e, bilan hmm. e, o'sha şey... sherid aka bilan biza akademiya qanaqada forummi işte, yo'qi akademiya дгротностиhbiz o'shaerda dars berar edim как dars beraredim kurator edimda biz hmm, kurslar bo'lardi video da, production bo'yicha и определенный направление yurisprudensiya yurispreidensiya bo'lganedi o'shanda ikki martada чтобы tushunishing uchun leksiyalarni e, o'tyattilar orada savollar tushyapti shunaqa четко четка четка hammaga javob berib tashlayoptilarda boshqa qilyapti o'qiyattilar keyin oxiri an ularni ko'zi qaynab ketyaptida yana дальше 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 уже vaqt ham ketyapti ha vaqt ketyatti boshq qiyapti mana hammanglarga короче vизиткa mana kelasizlar короче bilasizlar ofis o конечно ну уже nimada прежение услуг misol uchun aytaylik mana bizani darsga taalluqli bo'lgan hamma masalan savollar bo'lishi mumkin boshqa bo'lishi mumkin ularga javob beryaptilar уже darsdan sal chiqib ketgan holda o'zini личный hayoti manda bitta muammo bor edi ermni nomimga o'tkazomaanh shunaqa temalar ketdimi bolalaryo vay dedim endi shu nimaga bolalarni ham sizga bo'lgan mehri именн sizga bo'lgan ishtiyoqi qayerda sizni bilimingizdan tashqari bilimingizga сомнение yo'qligi o'sha yerda ko'rinib turuvdi а и подача u подача ko'proq blokdan keyin keldimi yo we, we, siz o'zi shunaqa харизматичный endi ha o'zi yoshlikdan mana bog'chada ham maktabda ham hamsha har xil konkurslarda ishtirok etib yurardik <tik> haligi qo'rquv bo'lmasdi bunday publikadan boshqadan shunga mm -hmm. chiqishlar qilardim universitetda kvn kvnlar bo'lardi o'shalarda mm ham ishtirok etardik kamerani oldida qo'rquv davlat idorasida ishlaganda yo'qolgan mm -hmm. ya'ni juda ko'p intervyular o'zbekiston yigirma to'rtga o'zbekiston mm -hmm. prezident saylovlarida qatnashganmiz kerak bo'lsa mm -hmm. yigirmata o'ttiztalab kerak bo'lsa intervyu berardikda mm -hmm. bir kunda mm har -hmm. xil radiomi boshqa o'shanda kamerani oldida strax yo'qolgan ha bemalol ну xarizma manimcha shu yoshlikdan bo'lganda chunki prosta mana bunaqa assalomu alaykum konstitutsiyanian moddasida jinoyat kodeksiizисат libда а так chiroyli bir xarizmani qo'shib yengil qamalib ketasiz aka qo'ying qo'yingqilmang o deb odamlar shu man ko'rdim odamlarga nima yoqyapti har xil turda qilib ko'rdim bir серьезны gapirib ko'rdim haliendi xeyterlarimiz ko'pu o'zimizni xeyterlar deymiz endi man hamma xeyterlarga ko'rib turgan bo'lsa hammanglarga rahmat boringlarga shukur sizlar bor biz rivojlanyapmiz shu heyterlar sog' bo'lsin haligi o'tgan safar moshinamni лобовой yorildida сraзi storis qildim akalar tegmay turinglar manga dedim iltimos bitt ikta ishlarni qilib olaylik dedim u bo'ldi moshinani turtib oldik o'shanga yozardi tipa aka серьезный bo'lsangiz bo'lmaydimi yuristsizu <laughs> boshqasizu deganlarga bitta ikkita de серьезный video ham qildimda ну не залетает конечно ya'ni ko'proq auditoriya sakson foiz auditoriyaga mana xarizmani qo'shib turib chiroyli hmm. такой bir yengil yetkazib beriladigan bo'lsa o'sha более доступны boryapti bizarni tegin olib qarasa bizani umuman mana xalq deb aytadigan bo'lsak bizani mana o'zbeklar endi bu anavi to'qsoninchi yildan beri qolib ketganmi yoki kattalar jiddiy bua qolib ketgan narsami bilmaymanu stetip nimaga bunaqa deyapman chunki bizani в основном mana hamma odamlar biza har doim ha ha hi hi hay heyhey deb hey, hey. energichнi gaplashganmizda de, so, nimagadir nimani ta'siri endi bilmaymanku shu to'qsoninchi yillar bo'lsa kerakda hamma jiddiy bo'lib qolapdi qanaqadir mana shundoy yurishadi man vayn olib boshlaganimda unda ham endi yigirma to'rt yosh bolamanda o'shanda ham tuzukroq qilsang bo'lmaydimi o'rtoqlarim там yana kimlardir ko'tarib olgunchada там yuribsanmi hahahi qilib yurishingni qarab keyin звезда bo'lib ketgandan keyin уже нормальной nariyog'ia o'rtoq og'ayni там reklama qilib ber yki qilib ber короче shunaqa boshlanadi ну man o'ylashim bo'yicha o'sha в основном o'sha xalqi anaqasi lekin zo'r прям nima deydi o'sha biz ham mana boshlayotgan bo'lsak qanaqa bizada o'tirib так давай biza hozir misol go'shtni chaqiramiz boshida unaqa gapiramiz yo'q unaqa narsa improvizatsiya полностью shunaqa shunaqa то есть keldik birinchi go'shtimiz kelyapti там kim deyaptida короче ingliz tili o'qituvchisi deyapman u bilan dubayda bo'lib kelganman такой заходlar berdim и все xullas нормальный мужик gaplashamiz gaplashib man uni taniyman bo'ldi o'tirdik просто gap gapdan chiqib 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 chiqi suhbatlarimiz uyoq yoq o'sha gurung boshlanib ketdida и и o'shani ichidan biz ham ko'ryapmiz xuddi siz aytgandek qayertadir unaqa gapiri ko'ryapmiz qayertadir unaqa gapirib o'shanga bizani kontentni o'sha stillar topilyapti xuddi sizni o'zingizni anaqangiz kontentingiz topilgandek zo'r yaxshi dahshat shu o'shanga mana shu narsa juda judaham zo'r залеtat qilyapti и e, odamlar mazza qilib ko'ryaptida конечно уже sal o'zgartirsam hozir misol uchun haligi <laughs> boshida e'tibor berib bir, bir ko'rsalaring videolar faqat kostyum shimda chiqardimda <laughs> <O>, faqat kostyum shium <laughs> galstuk тудаса <laughs> keyin yozdik bu akani boshqa kiyimi yo'q shikili degan fikrlar bo'ldi keyin to'xta dedim kiyimlarni almashtirib garderobni och xotin keyinan keyin mana endi mana shunaqa qilib da imkon qadar shu xalqni o'rganib o'shandan kelib chiqib kontent qilinyapti o'zi просто misol uchun именно qonunchilikmi o'sha qonunlar o'zi qiyinda misol uchun bir narsani qanaqadir h boshqa narsani man lexusdan boshqadan именно qidirmoqchi bo'lsak turibdi ko'z oldida turibdi o'qiyapman o'sha narsani lekin tushunmayman mana mana shu narsani boy hozir so'ramoqchi edimda boya aytdingizku mana qonunlar yozilganda там o'zbekiston respublikasii tugaydi boshi esdan chiqib ketadi ha boshi esdan chiqib ketgan дажеchi mana har bitta so'zni olib tushunsa ham negadir bizani qonunlar balki namoто o'zi qonunchilik boshqa qonunlar yo'q o'zi qonunchilikda mana normativ huquqiy hujjatlar to'g'risidagi qonunda yozib qo'yilgan normativ huquqiy hujjat o'sha qonun prezident qarorlari vazirlar mahkamasi qarorlari hammasi xalqchil tilda yozilishi kerak deb qo'ygan ya'ni xalqqa tushunarli bo'lgan tilda yozilishi kerak deb qo'ygan просто man uh, hamisha aytaman bizni xalqni uh, huquqiy savodxonligini har doim oshirib borish kerakda qo'ldan kelgancha ko'tarish kerak mm -hmm. yetmaydi o'qigani bilan yetmaydida mm -hmm. maktablarda o'rgatish kerak va hokazo maktabda adashmasam bizada sakkizinchi to'qqizinchi sinfda huquq degan dars bo'lgan undan boshqa yo'q konstitutsiya degan dars bo'lmagan bizda o' konstitutsiya ham bo'lgan yo'q konstitutsiya degan bo'lmagan bizda именно ishlada unaqa yo'q aka assalomu alaykumundimhdm просто aytmoqchiligim bitta narsa ham o'rganmaganmiz man bitta o'rgangaman bir yuz yigirma oltinchi modda nima edi qaysi nimani qaysi o'rganganman lekin nima edi maktablarda maktablarga taalluqli har kim erkin huquq olish shunaqa degan har kim o'sha ta'lim olish huquqiga ega туда сюда degan modda bor endi siz qaysi konstitutsiya просто nimaga yaman nimaga aytyapman uni qayerdan ko'rganman uni maktabni devorida yozib qo'yilgan ha har o'tganda u paytlar mana bunaqa narsa bo'lmagan u paytda shu nimadir ko'rish kerak bo'lgan постонно ko'z tushirgan o'sha narsaga maktabda to'qqiz yil o'qib ikki yil o'shandan huquq bo'lgan o'shanda o'rgangan narsamiz man so'rayapsiz mana обычный bir yuz yigirma oltinchi modda nima modda u bilmayman ham uni bir yuz yigirma olti har kim erkin huquq ani ta'lim olish бесплатный ta'lim olish olishanaqasiga ega типа huquqiga ega buni реиsi типа решения ikkitada то есть xalq maktablarda aka gapingizni bo'ldim sorry for interruption o'shanga haligi o'sha maktablarda turgan darsni sifatini oshirish kerak uni qanaqangi o'qituvchilar o'tyapti misol uchun qanaqa podacha bo'lyapti bolalar kirib просто darsda shu uxlab o'tirib chiqib ketgani bitta или там zo'r o'tsa uni muammosi bu tizimlida uni oyligini ko'tarish kerak o'qituvchi nimaga zo'r o'tmayapti nimaga там не отдается fanga bohqaga может быть because of salary bo'lsa kerak misol o'sha bu tizim tizimli qarash kerak bu muammoga lekin bugungi kunda mana mana shunaqa bloklar yuristlar hmm. mandan keyin rosa ko'payib ketdi bugungi hmm. kunda hmm. там <laughs> yoshlar ochyapti advokatlar hamma man aytaman haligi ularni birortasi manga o'zimga konkurent bilmayman bunaqalar qancha ko'paysa shuncha yaxshi yaxshi chunki bozor ham katta bozor juda katta huquqiy savodxonlikni hamisha oshirish kerak to'ppa to'g'ri yuzta agar shunaqa yurist ekspert bloger chiqib qonunlarni gapirsa manga podpiskа qilmagan odam unga qilgan bo'lishi mumkin u u gapiradi man gapiraman qonunlar bitta bitta narsani biz har xil padacha qilishimiz mumkin и так o'shanga qancha ko'paysa shuncha yaxshi deb bu xuddi ananga o'xshabda bitta brat chiqib keldilaryu militsiyalar to'xtatsa полный споr qovurib qovurib qourib xalq o'rganishni boshladida ulardan keyin yangi taklif qilishdi yo'q unaqa bo'lyaptida и qaayati endi mana bu brat dislokatsiya deb turibdida yodlab olgan единственный so'zi shu anaqada dislokatsiyada i bir ikkita bolalar aytibberyapti to'xtatdi deydi to'xtabzga qotiqoa ham bormi aka desa nima eslaolmayapman тоchni deyapti dislokatsiya deyishi deyapti shu ketdi bir xillar ani bormi bo'ldid tushunmayapti dоmadedo doode dabadam bo'lib ketdi xuddi shunga o'xshaganda и hozir o'sha dislokatsiya bo'lishi shart emas undan so'rmaydi shunaqami nimaga dislokatsiya bo'lishi kerak manimcha yaqinda yo'q dislokatsiya mana shu reyd paytlarda o'zi so'rashga haqqi yo'q odamlarni misol uchun reyd paytida o'sha uh, komandir vzvodida bo'ladi ularni dislokatsiya hamisha bo'lgan bundan keyin ham bo'ladi aka nimaga degani u uh, dislokatsiya o'sha uh, gaini o'sha yerdagi marshrut borku o'sha yerdagi territoriyada <laughs> turishga huquqini beruvchi ya'ni bizda uh, gai misol uchun toshkentni gaisi o'zidan o'zi farg'onaga borib formani kiyib tushib turib to'xtatib aka unaqa unaqa deyishga haqqi yo'qda hammasi toshkentni joyda tursa lюboй joyda turisa bo'laveradimi yo'q toshkentda ham misol uchun yakkasaroy har <laughs> bitta gaiga har kuni dislokatsiya beriladi dislokatsiya degani где gai расположен qayerda turib qayerda xizmatini o'tash kerak tushundiza agar yakkasaroy tumanida dislokatsiyasi bo'lgan gai yashnobod tumanida nimagadir abetlangani borib turib раз turib turib to'xtatsa to'xtatsau о misol uchundamoqch mbun endi ichingizda saqlab qo'yavering keyin aytasiz syomkani o'chirsakyn man biovgaaytmayman и короче o'sha yashnobodda borib оформление qilsa uni оформлять qilgan bayonnomasi недействительный bo'ladi uni haqqi bo'lmaydi u ya'ni o'sha yerda turib нарушения нi ko'rdimi bu degani qo'yib yuborish kerak ton... degani emas o'sha yerdagi dislokatsiyasi bor gaini chaqirish kerak chaqirishratsiya orqali u kelib keyin оформлять q qachon anaqa bo'ladi то есть недействительный bo'ladi uni qachon оспаривать qilgandami или уже misol uchun o'sha yo'q изначально mana misol uchun siz yashnabodda turgan gaisizda siz bektemirga kelib turib просто aytyapman yo gaiga yo qanaqadir ish bilan yo обед qilgani yo nimagadir keldizda qo'lingizda uh -huh. palkangiz bor formangiz bor uh -huh. raz tushib turib bittasini shunday to'xtatdingizda u dislokatsiyani so'ramadi siz раз uh раз -huh. раз оформить qilib yubordingiz o'sha оформление qilingan bayonnoma bu yuridik kuchga ega bo'lmaydi chunki uni haqqi yo'q u yerda turishga tushundingizmi u o'sha uh -huh. o'sha yerdagi turgan gayini chaqirib o'sha uh -huh. dislokatsiyadagi marshrutdagi gayini chaqirib uh -huh. man man lekin нарушениян фиксировать qilishga haqqi bor man ko'rdim mana shu нарушенияn qizilga o'tib keldi man to'xtatdim пожалуйста оформлять qiling deydi sheriga kelib оформлять qilish kerak тост lekin baribir ham misol uchun man mana как обычный гражданин o'sha ko'rmadim uni dislokatsiyasini man bilmayman просто yozib berdi manga aytaylik endi amaliyotdan kelib chiqib yengil to'lab yuorasiz pulniv bilmaydishunqa shunaqa holatlar ham juda ko'p так yana bitta mana shu galarni temasida bitta savol s o'r zo'r mnaam zo'r turibdiпросто yurasiz yo'lda yetmish yuraysiz kattaehtimol mana nima deydi telefon nomerim telefon qil keyin o'tsang gaplashamiz keyingi savol hazil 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 давай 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 aytmoqchiligim скорее всего yetmish sakson yurayotgan paytida yonidan o'tib ketgan odamni kamari yo'qligini ko'rmaydi или ko'radi скорее всего чем гаи gai hop misol yaqinda shunaqa narsa bo'ldi man endi скорее всего tez yurmayman где то yetmish besh pотолок yurib o'tib ketyotgan edim скорее всего ah да. скорее всего ah или yetmish uch мне так показалось да тем более gaini radar ну не суть o'tib ketyapman to'xtatdi именно прям yoniga kelgan to'xtatdi man o'tib ketib to'xtadimda то есть man уже дальше ancha o'tib ketib qoldim manda kamarim yo'q edi bu xato bu narsa mm -hmm. noto'g'ri man shoshib boryotgandim unaqa qilmanglar kamarni taqib haydanglar har doim bu biz uchun mm -hmm. orqaga qaytdim то есть o'sha yerda taqib olsam bo'lardi mm -hmm. man taqmadim вот orqaga qaytdim uh, kamariniz yo'q edi deyaptida то есть uni u kelganda man endi o'yladim что kelgandan keyin ko'rib yetyapti kamarim yo'qligini ayod yo'lda man bitta edim aka zerikyotgandi o'shaning uchun to'xtatdi deb o'yladim yo'q yo'q endi unaqangi fikrga bormangda hozir shuncha odam ko'ryapti akalar gai xodimi zerikkandan to'xtatmaydi u zeriksa boshqa qiladigan ishlari ham ko'p ularni misol uchun o'yinga tushgan gailar ham chiqdiyu misol uchun deymanda u lekin gai sizni yani, нарушения ko'rdimi uni fiksatsiya qilishga haqqi bor да т yo'lda ko'rgan bo'lsa ham haqqi bor tushundim yo'q man savolim shunday iboratdii kelib to'xtagandan keyin shippa tortib olsam orqaga yurib keldim или o'zi yurib keldi mani yonimga hozir remeningiz yo'q desa yo'q remenim bor edi yo'q yo'q unaqa bo'lmaydi chunki gaini ko'rgani gai mas'ul xodim гаи нарушения ko'rdimi deylik yosh bola haydab ketyapti rolda gai to'xtatdi almahibdi al bir ellik metrga yurib turib раз п qi oi hmm. e gailar loh emasu ратular tushunadiyu e и o'sha gaini ko'zi bilan ko'rgani fiksatsiya qilgani o'sha qonunchilikda yozib qo'ygan u uh именно -huh. vizualni ko'rib turib baho beradida to'xtatib оформлять qiladi shunga uh vakolat berilgan uh -huh. agar ularda bunaqa vakolat bo'lmaganda otoyim bo'lib ketardi yo'llarda aka o'shaning uchun sizni ko'rdimi kamariz yo'qmi bo'ldi bo'ldiu уже siz norozi bo'lsangiz man noroziman deb yozib berasiz beribyuboradi уже sudda hal bo'ladi tushundigizmi то есть u yoqda u hech qanaqa доказательств boshqa yoq buyoq yo'q u ko'rdiyu bo'ldi siz agar norozi bitta narsani aytmoqchiman gai bilan sporlashdan foydasi yo'q gai ko'rdimi gai ko'rdimi оформление qildimi qonunchilikda o'rnatilgan belgilangan tartib bor norozimisiz protokolga yozib berishingiz kerak mm -hmm. agar planshetda bo'lsa siz norozi bo'lib e'tirozingiz bo'lsa qog'ozli bayonnoma tuzishga tuzing deb so'rashga haqqingiz bor sizni uh -huh. ya'ni planshetga kommentariyda yozib bo'lmaydi uh -huh. lekin sizda agar e'tirozingiz bo'lsa siz aytasiz manga qog'oz ko'rinishida bayonnoma tuzing va man o'zimni e'tirozlarimni yozib beraman uh -huh. desangiz u bajarishi kerak ya'ni uni yonida qog'oz bo'ladi olib turib o'sha yerga yozasiz man uh -huh. mana shunaqa mana shunaqa aldab shunday remenimi toqib edim lekin toqmadim insofli deb o'ylagndim гаи туда сюда yozasiz nima uh -huh. xohlasangiz yozasiz uh yerga -huh. e'tirozingizni <laughs> keyin uni oladida sudga beradi sudga borib ana пожалуйста sudga hamma dardingizni aytasiz tushundim bu yoqda yana bitta narsa misol uchun виновный o'zini невиновныйigni то есть подсудимый sudlanuvchi o'zini aybdormasligini nohaq aybdor emasligini доказать qilishi shart emasku adashmasam uni aybini doказать qilib beris kerak to'g'rimi to'g'ri to'g'ri ularda hech qanaqa misol uchun video fiksatsiya boshqa bo'lmasa lekin xodimni gapi o'sha dalil bo'lib o'taveradi to'g'rimi xodimni gapi dalil bo'lib o'tadi chunki xodimni bunga haqqi bor vakolati bor tushundingizmi ham конечно sudda ham chunki hamma narsani ham video fiksatsiya olmaydida uzoqda uh -huh. kelib turib misol uchun uh -huh. ichib kelyapsiz uni ko'zi bilan ko'rdi kameralar yo'q hech narsa yo'q hmm. buni o'sha ko'rgani доказательство доказательство <laughs> u sizni ekspertizaga olib boradi va hokazo va hokazo endi bunarsa, olmuşta, bunarsa, yapsın, e, ki, vaziyat, bu narsa yana bitta savol mana shu yerda чтобы bu narsani полный yopish uchun aytaylikki bunaqa vaziyat katta ehtimol bilan bizada bo'lmaydi aytaylikki man kelyotudim nimagadir ham man просто haydab kelyotganedim mani gaplashmayoptiedim telefonda условно telefonda gaplashi sizda hammasi условно ekanda o'zi условно tez haydamaysiz словно ет у manda bir marta ham нарушения yo'q telefonda gaplashadigan boshqaga ikkita kamarim bor adashmasam вот aytmoqchiligim telefonda gaplashyotgundingiz desa man yo'q gaplashmayotandim desa man reaльно gaplashmayotgan bo'lsam то есть uni katta ehtimol bilan оспаривать qili qilsa bor bor agar siz haqiqatda gaplashmagan endi gailar ham odam mm -hmm. ular ham adashishi mumkin bunday qilib turgan bo'lsangiz mm -hmm. qulog'ingizni qashlab u telefon deb o'ylashi mumkin misol uchunda to'xtab tur yo aka okay, mana telefonim man ko'rs ko'ring mana oxirgi вызовн ndi sekundni o'chirib yuborlmasa kerak kirib turib misol uchun aka mana oxirgi вызовнi ko'ring man ancha oh, oldin gaplashganim telefonda gaplashganim yo'q просто qulog'imni qashladim u o buyosiz mm -hmm. lekin gai yo'q aldayapsan deb turib yozib yuborsa uni sudda katta ehtimol bilan siz dokazat qilasiz ya'ni unda уje nimani ko'tarasiz bayonnomani fiksatsiya qilgan vaqti bo'ladi именно например soat o'n uchu nol ikkida fiksatsiya qildi siz nimadan ko'tartirasiz operatorga aytasiz bilayn mtsga sud orqali murojaat qilasiz misol uchun ospart qilsangiz sud bersa agar запросni ular taqdim qiladi sizi detalizatsiyangizni hozir biline mtsdan ham спокойно free on a free base olsa bo'ladi misol uchun bemalol olib turib siz именно o'sha paytdagi o'n uchu например o'n ikkiyu ellikdan oxirgi вызовыz o'n ikkiu ellikda keyingi вызовы o'n uchu там yigirmada bo'lgan bo'lsa уже mana доказательство уже доказательство bo sudga taqdim qilsangiz sud uni bekor qilib yuboradi mana shunaqangi holat agar gaia gailani temasi hali tugamasdan <laughs> yo yeah, bitta narsa ko'pchilikni uh, не только mani ko'pchilikni endi aniq qilsa kerak насколько ularni haqqi bor uh, yo'lda ketib to'xtatishga yo'lda ketib to'xtatishga haqqi bor ularni mm -hmm. o'zi любой uh, nafaqat гаи любой ichki ishlar organlari xodimi mm -hmm. любой joyda нарушения yani ko'rsa mm -hmm. inson mm -hmm. hayotiga yoki davlat xavfsizligiga birorta bir xavf tug'diradigan maleyshiy bo'lsa ham biror narsani ko'rsa подозревать qilsa любой mm -hmm. odamni oldiga kelib to'xtatib u mm -hmm. hot gаи bo'lsin хоть pps bo'lsin misol uchun bir xilgilar mm -hmm. mm -hmm. pps to'xtatishga haqqi yo'q moshinani deydida lekin pps ko'ryaptimi moshinada haydab ketyapsizda bir shapaloq urdingiz bittasiga misol uchunda urib urib ketyapsiz pps yetib kelib sizni qisib to'xtatib keyin gai chaqirib qilgan nimangizga huquqiy baho berishga haqqi bor juda ham mm. mm. yaxshi tushundigiza ya'ni ketyapsiz siz misol uchun kamariz toqilmagan yoki bir nima ichib ketyapsiz yoki chekib ketyapsiz там косяк boshqa narsa misol uchun запрещенный narsalarniko'rdi u gаиmi ppsmi уcчастковойmi farqi yo'q formadami ularga -e uh, ul vakolat berilgan ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunda yozib qo'ygan b maqsad xavfsizlikni ta'minlash bu misol uchun agar biza hozir ko'p organ mana shu militsiya xodimlaridan boshqasidan ularga shu vakolatni sal olib tashlab yoki kamaytirib bosh qiladigan bo'lsak bu yerda jinoyatchilik oshib ketadi oshib ketadi bu yerda ham xas boshlanadi endi mana bunaqa holat bo'lganda bir joyga chaqirishdi bitta inson bor man uni aytaveraman qahramon aka familiyasi no, esimda yo'q televizorlarda chiqib yuradigan брат man uni ko'rdimda endi biza нарушение qilib qo'ydik u ham juda kulgili нарушение bo'ldi mayli uni уже javob berdik нарушения mizga сам факт ichkarida bo'layotgan holat akamiz kelyaptilar kamera bilanda и butun choyxona o'tiribdi deylik misol uchun man qanaqadir umuman aytyapmanda man osmonga kosmosga uh, chiqib keldim ke kecha oyni ko'rib keldim va shu yoqda desa hamma qarab manga san mana buna nimalar deyapsan deydi yo серьезно deydi desa bitta odam shunaqa holat bo'lyaptida nimadirlarni gapiryapti yo aka okay, yo desa yana дaлshe butun xonada hamma bilyapti bre aytayotganligini kamerasini yoqishni boshladi o'sha payt man endi ularni joyidaman man chetga chiqdimda yoqmang kamerani man tushmayman sizlarni kameranglarga dedim kerak emas man xohlamayapman yo'q bu narsa uh, yuzingiz bijir bijir qilamiz u qilamiz bu qilamiz xavotir olmang yo'q deyapman e man иmeнно sizlarni kontorada arxivda mani videoin bo'lishini xohlamayapman internetdan olamiz internetdan oling dedim lekin sizlar syomka qilmanglar mani deyapman siz hozir -hmm. o'sha boyagi gap qonun nimadir bir bolasiga nimadir qilyapsiz hozir короче davka qilib qo'rqityaptidaar qaysidir moddanimbandiga aosan si bizni ani i bu yerda bizni hozir anaqamizga qarshi ketyapsiz to'xtang dedim sizga formani nima davka qilish uchun berildimi dalьshe talashyapmanda endi sportlashga ketyapman forma kiygansiz ho'p это же не значит что вы должны endi bizaga momentlar videoga olinavermabtida ne telefonim telefonim yo'q biza telefonsiz kirdik qaniydi telefonim bo'lsa mana shu jarayonni olganimda boru yo u akamiz o'chardilar joyida или просто скрытый olishim kerakmiir нет в итоге nima bo'ldi bo'ynimizga ilib boshqa qilib kameraga tushdingizmi ha там yo bo да oldida kameraga baribir o'tiribmand o'tirdim ilojim yo'q endi qarayapman aka deyapman to'g'ri tushunib turibman sizlarni formanglar bor deyapman давить qilmanglar siz ham odamsiz man ham odamman в первую очередь odamgarchilikni yo'qotmasdan gaplashinglar yo buyoqda bizada nima uchun bu temani aytyapman endi hozir qiziq chiqib ketadigan holat bo'ldi ko'pchilik o'zini o'sha berilgan vakolatidan suist so suiste'mol qilish so, no. boshlaydida endi aka bunga ham javobgarlik bor qonunchilikda u xoh ichki ishlar organlari vakili bo'lsin xo'sh boshqa organ vakili bo'lsin kim bo'lishidan qat'iy nazar kattalar vallomat bo'lmaydimi deyishadiyu kim bo'lishidan qat'iy nazar qonun hammaga hm. bir qonunchilikda belgilangan тоет mm -hmm. ularni vakolatini ramkasi гranицаsi aniq ko'rsatib mm -hmm. o'tilgan что mm им можно что им -hmm. нельзя endi suv iste'mol qilyaptimi hammada har bir fuqaroda hamisha huquqi bor жалоба yozishga ya'ni e'tiroz shikoyat yozishga siz mm -hmm. o'sha yerdan chiqib turib misol uchun o'sha odamni bildingiz familiya ism mm -hmm. sizni kimdir kameraga olsa yoki ko'ryapsizmi iste'mol qilyapti mm -hmm. birinchi qiladigan narsangiz aka familiya ismingiz lavozimingiz qayerda xodimsiz guvohnomangizni ko'rsating har bitta ichki ishlar organlari xodimi siz bilan so'zlashishdan oldin guvohnomasini развернутом иде ochib turib ko'rsatib o'zini tanishtirishga majbur bu narsa ichki ishlar organlari to'g'risida qonunda aniq ko'rsatib qo'yilgan ya'ni u ko'rsatmasa siz birorta hujjat bermaslikka ham umuman bilan so'zlashmaslikka ham haqqiniz bor ular lekin qo'lga berlmadi qo'lga berishga mumkin emas biza ham qo'lga bermaymiz siz ham qo'lga berishingiz kerak emas chunki bugungi kunda hamma yo'q integratsiya integratsiya bo'lgan elektronniy ularni hammasini qo'lida plansheti bor siz ko'rsatsangiz sizni пробивать qilib anaqa qilsa bo'ladi и ular ko'rsatishi kerak guvohnomasini siz yozib oling o'zingiz uchun agar telefoningiz bo'lmasa ichkarida bo'lsangiz qog'oz bilan ruchka talab qiling uni ham berishga majburlar qog'oz bilan ruchka yozib oling hamma narsani o'zizni miyangizda fikсациa qilingda kerak bo'lsa заметка qilib chiqib turib shikoyat qiling ularni har bitta qilgan xattiq harakat baqirdimi baqirdi deb yozing qo'l kuch ishlatdimi kuch ishlatdi deb yozing va hokazo va hokazo ularga keyin xizmat tekshiruvi o'tkaziladi ularni har bitta harakatiga huquqiy baho beriladi ya'ni har bitta xodimga zakon bor ishlaydi o'nikki yozib qo'ydimi qonun bor haqiqatda ishlaydi просто biznikilar qo'l siltabadi bilasizmi nimaga chunki как будто быna oxiri shuncha kurashib kurashib oxiricha manga qo'yilgan aybni tushunib turibman qonun taraflama ozgina to'g'ri kelmaydigan joyi borda o'shani u akamiz bilan ham sporlashdik u akamiz yana bir beshta oltita qonunni o'sha kitobiy tilda aytib beryaptilar qiyin bo'lyapti tushunarlimi deb qo'yadi yana o'sha payt aytish kerakda iltimos sheriz akani chaqiraylik bizaga tushuntirib beradi uni endi qo'pol qilib aytganda uni aytyapti buni aytyapti вот maksimum qanaqadir o'shanig uchun haligi oxiri bor u gapingiz uzuri bo'ldim oxirida borku просто bo'ladigan narsa bo'lib ketsa aybimni tan olay просто меня bo'ldida menda ichimda man mana shunaqa holatga tushib qoldim уже charchab yaxshi ichingizda aytibsiz agar shunday aytganingizda yana bitta modda qo'shiladi man уже man oxirgiyo o'shaning uchun man aka gapingiz bo'ldim o'zbekistonda hamchi shu narsani ishlatishni boshlash kerakda odamlar chet el kinolarini ko'rsangiz я без адвоката не буду говорить deydiyu advokatimsiz umuman gaplashmayman mi deydi misol uchunda hmm. hmm. bo'pti okay chaqir advokatingni deydi biznikilar ham shu narsani joriy qilishi kerak hmm. man yuristimsiz man advokatimsiz gaplashmayman sizlar bilan nima desangz deyglar man, hmm. man gaplashmayman birorta hujjatga qo'l qo'ymayman bo'pti chaqir advokatingni deydi ana advokat kelsa ularni tili bilan misol bizni til bilan ularni tilini biz tushunamiz har <laughs> <laughs> bitta qonunni gapirsa boshqa qilsa chunki u umuman boshqa kodeksdagi moddani aytib turib mana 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 qonunga asosan san hozir bo'lasan desa u haqiqatdan shunaqa uzr aka deb boshlaysiz chunki bilmaysiz bilmaysiz yoningizda yurigiz advokat tursa og'ayni hozir o'zingizga pi bo'ladi qo'ying degan ma'noni aytadida misol uchun tushuntiradi shunaqangi gap aka bu aylanib aylanib bor baribir annga taqalyapti o'sha ta'lim huquqiy savodxonlik savodxonlik chunki bir ikkita yana blogerlar chiqib ketdi bolalar bitta bola bor bilsanglar agar anga kirib yuradi magazinlarga hmm, e, kirib просроченный narsalarni bizada qarab yuradi militsiya keladiyu ana shu o'ziga полный to'g'ri keladigan hamma qonunni e, yodlab olgan kuchini ham yaxshi biladi любой gapiga qonun bilan javob beryapti e, hech narsa qi shunaqa holatga tushib qolyapti endi formadagi odam har doim o'zini ushlab turgan o'zidan chiqib ketib ba qilib tashamaydida biladi что так bu bola hozir shunaqa o'zini сдержанный turibdi atrofdagi boshqa ani shu magazin egasi qizihib ketyapti san itarib tashlayapti boshqa qilyapti so'kib tashlayapti qanaqa qizishib gaplar gapiryapti lekin kelgan militsiya turibdida a правa to'g'ri to'g'ri anai qonunni balki bilmasligi ham mumkin to'g'ri hozir deb qilolmaydi hamd anu lekin shar kitobni qanaqa o'qisa xuddi shunaqa aytib tasyatida qonunni balki o'shandami hamma gap deb shu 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 o'sha odamlarga ko'proq tushuntirish kerak odamlarga aytish kerak misol uchun неподчиненияmi не подчинения degan statyasi bor misol uchun bir yuz to'qson to'rt deyi bo'ysunmayapsiz qonuniy talablarga bo'ysunmayapsiz o'sha videoda ham u bola ishlayotgan aka siz qonuniy narsani talab qilsangiz man bo'ysunmasam o'shanda qonunni buzgan bo'laman siz talab qilayotgan narsa qonuniy emas mm -hmm. siz qoyerda yozib qo'ygan ichki ishlar organlari yoki таm boshqa organ vakilini qonuniy talabiga bo'ysunmaganligi uchun mm -hmm. mm -hmm. misol uchunda manga misol mana b narsani sotib olib ber desa bu noqonuniy narsa mm -hmm. yoki mm -hmm. ko'ylagingni yesh desa bu noqonuniy narsa misol uchunda muzika baland tursa kelib turib man mana mana qonunga asosan mana u soat yigirma uch nol noldan keyin baland ovozda ovoz eshitib işte, bo'lmaydi <imedi, imedi> muzikani o'chiring man sizdan talab qilaman desa mana bu no, qonuniy talab agar yo'q xohlaganingni qil borgan bilganingni qil deb dalsh eshitsa ana unda o'sha moddani qo'llasa bo'ladi o'zidan o'zi kelib turib faringni almashtir manga yoqmayapti desa bu noqonuniy talab buni bajarmaganlik uchun <üçün>, javobgarlik yo'q shu narsani <imedi> imkon qadar har kuni biza <imedi> obunachilarga <imedi> tushuntirishga <imedi> harakat <imedi> qilyapmiz значит <imedi> <imedi> as ko'proq o'qinglar ko'proq bilinglar oxrgii oxirgi shu знaчит qonunni juda ham yaxshi e, bilish kerak и e, zubrit qilish kerak прям e, chunki yo zubritda qilish kerak emas o'ziga kerak qonunlarni e. yuristlarni xislati nimada ay ko'pchilik aytadi ты ж юрист ты должен знать все deydida hamma narsani bilish yo'q yuristlar kerakli joyda kerakli qonunni topa olib uni to'g'ri ishlatishni bilish kerak mana yuristni что отличает от простого гражданина o'shanga odamlarga ham зубрить не надо aka зубрить qilsangiz esingizdan chiqib qoladida siz har bitta holat bo'yicha o'sha misol uchun ma'muriy javobgarlik kodeksini ochib turib kerakli moddani topishni bilishingiz kerak yoki maktab temasimi o'sha olti yuz oltmish oltinchi qarorni ochib turib bilishingiz kerak yoki там ta'lim to'g'risidagi qonunni ochib o'sha har bitta holat o'zbekistonda har bitta munosabat qonunchilik bilan tartibga solingan любой narsa farzand tug'ilib metrika olishdan boshlab o'sha qabristonga ko'milish tartibigacha qonunchilik belgilab qo'yilgan то есть hamma narsa qonunchilik bilan tartibga solinmagan huquqiy munosabat yo'q o'zi butun dunyoda shunaqa ya'ni есть правила если которые ты нарушишь есть ответственность mana shunaqangi prinsipda ishlaydi hamma hamma joyda o'shani uchun qaysidir holatmi google bor google hmm. yordam beradi bizni lexusni google hmm. bilan integratsiyasi yaxshi deylik birorta misol mikrofonni birovni mikrofonini urib sindirib yuborsa nima bo'ladi deb googlega yozsangiz srazu ssilка chiqadi ma'muriy kodeksga fuqarolik kodeksiga chiqarib beradi ana undan keyin kirib topib turib birovni mulk degan joyini topib turib o'sha yerdan javobgarlikni bilib olsangiz hmm. bo'ladi ну hmm. а hmm. так и итог qiladigan bo'lsak hamma narsa qonun bor ishlaydi gailar bilan talashmanglar urushmanglar и e, boya kamarlarni taqib pоныйman именно shunaqa qilaman to'g'risi gap ha siz hamisha kamar toqib yurasiz просто ikkita нарушение bor плане тshoshib qolganda tushib qolasan в плане того что ani gailarga aka там nima nima kerak dislokatsiya bu yoq buyoqmas aka assalomu alaykum man ha man misol biza b podkastda ham aytganman mana bu yerda ham aytaman gailar ham odam shunaqa ham o'xshagan inson yaxshi я з misol uchun gailarga ham ancha instruksiya beriladi hmm. ularga aytmaydi rahbariyat itarib tashla odamlarni hmm. hmm. оформление qilib tashla туда сюда gailarni plani bo'ladi ular yo'q unaqa <tid> narsa unaqa narsa yo'q misol uchunda gailar haligi bekorchilikdan to'xtatib turib anaqa qilmaydi shunaqa gai to'xtatadi misol uchun aka jarimangizni tekshirib qo'ying to'lab qo'yish kerak o'sha jarima to'lansa odamlar pensiya oladi hamma hmm. narsa bir biriga bog'liqda -bir shunaqa и e gailar bo'lmasa siz aytgandek haos bo'ladi agarо процен ko'chalarda misol uchun вообще беспредел bo'ladi nah. shu gaidan qo'rqib ham katta bolalar o'zini sal bosib yuradi ayniqsa viloyatlarda manashunaqa ko'proq bu mana shu hozir hmm, sekin to'g'ri militsiya gai temasidan qochib bitta narsa bor e, formada yurganlardan biz hmm. qo'rqamiz o'sha o'sha uh, bu endi to'g'ri balki ikki taraflama kerakdir xalq i ham xodimlar tarafdan ну et boshqa endi chetda deganda hozir faqat rivojlangan boshqa rivojlangan davlatlarda militsiyadan naоборот во amstrdamda yurganimda man o'zimni militsiyani ko'rsam beзzopasны his qilganmanda chunki hozir qanaqa holatda bo'lmasin bu mani qamab qo'ymaydi sekin ko'tarib yordam berishi mumkin boshqa qilishi mumkin endi ularda qonunchilik sal boshqacharoq mentalitet ham boshqayu to'g'ri uni to'g'ri tushunishimiz kerak lekin nimagaki Iı, gayini ko'rsa qochamiz qo'rqamizda o'sha o'sha bu ham stereotipda aka haligi hamma gayi ham unaqa emas odamlarni ichida ham конечно мan o'zim aan organ xodimini ichida ham yaxshisi ham bor yomoni ham bor ya'ni yo'lda to'xtab qolsangiz kelib yordam berib kerak bo'lsa hamma narsa yordam qo'lini ko'rsatadiganlar ham bor misol uchun lekin o'sha siz aytgan rivojlangan davlatlarda amerikada ikkita пolitseyskiy bitta chernokojiy afroamerikansni o'ldirib qo'yganini ham ko'rdik misol uchundaharyibitta xaus bo'lib ketdi misol uchun blak lblak lo'sha o'sha masala bo'yicha men aytmoqchiman ko'zi kunida emas kunida sinadi degan gap bor misol uchun hamma joyda есть хорошие есть плохие gap borku хороший коп плохой коп deydiyu u narsa bor bo'lgan bundan keyin ham bo'ladi aka lekin siz to'g'ri aytyapsiz gailardan organ xodimlaridan prokuraturami forma kiygan kim bo'lishidan qat'iy nazar qo'rqish kerak emas qo'rqish kerak emas endi aka unaqa deymizu oldingi zamonda har xil turli xil страшный историялar ham eshitganmizda o'sha organ xodim bu achinarli haqiqat bu misol uchun hozir уже срок o'tgan gapirsa bo'ladi misol uchun juda achinarli holatlarda o'sha o'zini vakolatini suiiste'mol qilgan organ hmm. xodimlari juda katta vahshiy ishlar ham qilib yuborgan xodimlar ham bo'lgan <laughs> bugungi kunda ular javobgarlikka tortilib kerak bo'lsa jazo muddatini o'tayapti-da, misol <laughs> uchun lekin bugungi kunda umuman siyosat o'zgargan bu haligi balandparvoz hmm. gaplar emas realni olib hmm. qarasak o'zbekistonda siyosat o'zgargan hmm. o'sha organ xodimlarini odamlarga bo'lgan munosabati o'zgargan hmm. boshqa и e, odamlarni ham sekin asta organ xodimlariga nisbatan davlat xizmatchilariga nisbatan munosabata o'zgarib boryapti borgan sarida sekin sekin lekin bu bittada раз шелчком hal bo'lmaydigan narsda unga vaqt agar oldingi olat bilan oldingi holat bilan сравнить qilsangiz уже yaxshi aka yomoni hozir biz gaplasha olamizda bemalol gaplasha olamiz mana oldin ga gaini обсуждать qilyapmiz boshqasini обсуждать qilyapmiz oldingi holat bo'lganda podkastni boshqa joyda olardik suhbat bo'lardi u yerda ham faqat boshqaha argentinada bo'lardih argentiada'ld просто bu manimcha militsiyalardan odamlarni qo'rqishi boshqasi именно qolib chetgan o'sha o'sha oldingi nimasalar bilan ular qolib ketgan hayolida oldin shunaqa yomon bo'lgan hozir ham shunaqa yo'q unaqa emas o'zgardi juda ko'pchilik oldin kelib prописка so'di ha o'sha ropka sod boshqa so'rardibugungi kunda hozir endi hamma yoq уже rivojlanib уже sekin sekin vaqt kerak bundan mana xudo xohlasa o'n yildan keyin yanayam rivojlangan bo'ladi o'zbekistonda mana yangi o'zbekiston deyishyapti yanayam integratsiya или man mana qatarga bordim ko'chada birorta militsiya ko'rmadim birorta milisa ko'rmadim hamma joy kamera hamma joyda kamera bir bir moshinada o'tib qoladi militsiya а так birorta гai birorta militsiya xodimini ko'rmadi hamma joy уже elektronniy kamera любой jinoyatchini yoki birorta huquqbuzarni yarim soat bir soatda topib qolar ekan chunki har ellik metr har yuz metrdatshundiz то есть hamma yoq integratsiya qilingan bizda sekin sekin o'sha aeroportdan kirishingiz bilan skaner qiladiyu o'sha hamma joya ketar ekan aka больницаga ham milisaga ham сотовый связь hamma joyda elektron integratsiya bor biz endi sekin sekin bunga kelyapmiz поэтому endi ularda pul ko'p ular investitsiya qilyapti davlatni rivojlantiryapti biz ham rivojlantiryapmiz lekin because of time vaqt vaqt ko'raqkak agar shunaqa полный kameralar bo'ladigan paytda eslab qolamiz hali akalarni h ashula bo'lgani yaxshio o'sha o'sha eslab qolamiz lekin bundoq olib qarasa hozir ham juda kuchli hozirgi narsaga o'xshagan holatda tushuntiraman mana ko'chada ko'pchilik движение qilishni boshladiku qaysi ma'noda rasmga olib boshqa qilib endi ko'pchilik терпила deb so'kyapti boshqa qilyapti misol uchun odam terpia emas ko deydi aka endi oddiybil aytganda juda kt deydi tojikchasiga bir tomondan qarasangiz mana shu qilayotgan bolalarni ham ishi to'g'rida qaysi ma'noda коне aka buni man misol hamisha aytganman videolarda man shularni o'shu odamlar ko'ntak deydiganlarni man qo'llab quvvatlayman bu narsa просто так kirib kelmagan o'zbekistonga bu rivojlangan davlatlardan olib a misol uchun huquq eksperimentni olib ularni tajribasini o'rganib keyin joriy qilingan misol uchun bu bor o'sha odam bir marta olsin sizni ikki marta shtraf to'lang qaytib qo'ymaysiz qaytib незаконный joyga ya'ni parkovka qilish mumkin bo'lmagan joyga qo'ymaysiz misol uchunda yo qo'ysangiz ham уже bilasiz ha to'layman mayli agar zarur bo'lsa qo'ying man shtrafni to'layman deb уже bilasiz shuni bu yordam yordam u oladigan puli arzimagan pul но сам факт butun respublika miqyosida qarangda bu sifat bo'ladi bu boshida rosa hamma rasmga olib pul ishlashni boshladi boshqa qildi bugungi kunda odamlar уже нарушение qilmayapti aniq boriia deydida и qilmaydi o'rtog'imga biling men xafa bo'lasan nega so'kyapsan ularni наоборот qancha ko'p нарушение topsa to'g'ri tushunarli xonavayron bo'lyapti kimdir boshqa qilyapti нарушение qilma qilmasin qilmadeam yo mayli og'ayni bir xillar прям точка ruxsat berib qo'yibdi типа точhка olib qanaqadir o'shaga o'zini kamerasini qo'yishga soqa qilishga unaqa ham emasda qarang noto'g'ri interpretatsiya bo'lganda mana gai o'zbekistonda mana davlat davlat hisobidan byudjetidan kameralar qo'yildi bitta kamera juda qimmat turadi misol mm -hmm. uchun juda yam qimmat turadi endi butun respublika qamrab olinmagan mm -hmm. a misol mm -hmm. toshkentda bor ayrim viloyatlarni sentrlarida mm -hmm. bor butun respublika qamrab olinmagan mm -hmm. yana bizni hukumat nima qildi chet el tajribasini o'rgandida mm -hmm. va xususiy sektorga berdi mm -hmm. a, do'stlar bu biznes idea biznes proyektaqi mm -hmm. mana kamerani qo'ygin pulini to'lab bitta kamera man adashmasam shu oltmish sakkiz million yetmish besh million atrofida oh, turadi wow, bitta wow, kamera olti oh. ming yetti ming dollar turadi misol uchun <laughs> endi butun respublikaga qo'yib yuboraman desa qo'yyapti haliham davlat byudjetidan lekin odamlarga <laughs> ham imkoniyat berdi puling bo'lsa tikkinda biznes ideya qilginda misol uchun proyekt qilgin mana hamma ruxsatini olgin auksionda u auksion bo'ladi shunaqa uni xohlagan <anthropology> no mana e bu yerga qo'ymoqchiman bu zo'r tochka ekan emas auksion bo'ladi siz <sund leopardLike> yutasiz ko'pchilik qatnashadi keyin hamma kameralarni pulini to'lab jihozlaysiz yaxshi kameralarni qo'yasiz <cond> ana keyin <Hasta> tushgan <Naturalination> shtrafdanir ozgina bir miqdori o'sha odamga o'tib turadi bu ham bir biznes idea agar uni u investor qilmasa misol uchun xususiy sektor davlat byudjetidan qilinadi nima farqi bor shunaqangi yo'lga o'tgan bu haligi xod emas bu misol uchunda bunday olib qarasa boyagi u joylar ham именно чтоб davlat tarafini anaqa qilish uchun u joylar ham o'zidan o'zi tanlanmaydi что скорее всего ko'p да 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 наруя dtp lar ko'p bo'ladigan joylar uchib o'tadigan katta bir trass nimaga katta trassalarga qo'yadi hamma ey mana bu yerga qo'ymaysan uchib yuradi odamlar mm -hmm. tez haydaydi dtp odam o'ladi boshqa <laughs> bo'ladi <laughs> jarohat mana yo'l bor yaxshi ha misol bosadigan zo'r yo'l bor lekin hamma будьте любезны o'tadi <laughs> salomu alaykum deydi sekin o'tib turib дальше yana пказmi o'zimiz ham o'sha yerdan o'tib любой kamera aka mana man degan puli bor hamchi e bir o'n marta to'lasin dod deyuboradi конечно keladid lekin tormoz bosib shunaqa pul ko'p moshinalar пyям qalashib yotibdida yyo qayerqadir nimadir dvieniyaga ketyapmizda там посмотри там есть камера там по моему камера да была давай нормально проедем deyaptida ha конечно да конечно а че тытипа endi aka bir marta to'laysiz ikki marta to'laysiz e постоянно to'lasangiz qo'y deydidaкочно лучше sekinroq o'tay shunaqa секунду т три секунды я проеду да я три секунды проеду и нормально пa beraman deb ketadi и shunaqa odamlar sekin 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 нарушение qilmay qo'yadi nimaga mana kameralar a u bolalar ham o'sha olib yurganlar boshqa aka qo'ymay qo'yyapti odamlar yoki там maska toqib qo'yyapti yoki там <coughs> <coughs> ko'tarib qo'yyapti no, ну сам факт ular biladi что olsa нарушение pul to'lash kerak <coughs> <coughs> lekin <coughs> zo'r mana man deb qo'yib ketadigani ham ikki marta uch marta to'lasin o'sha shтrafni charchaydi qo'y deydi shunaqa лучше пешком kelay deydi shunaqa самый лучший способ контроля pul bilan kontrol qilish kerak kerakqissa odamni endi bir ikkita mana yo'llarimiz bor u yerda без нарушения никака o'sha narsani misol uchun aytaylik juda ko'p bizani yo'llarimizda ani stop остановка запрещен знак borda просто to'xtab o'tish mumkin emas bo'lgan

parkovka muammosi juda yam katta muammo mm -hmm. bunga davlat rahbari ham e'tibor beryapti o'shanga endilikda dom qurasanmi нежилой qurasanmi birinchi navbatda parkovkasini qilasan pa, ya'ni podzemniy qil xohlasang tomida qilgin farqi yo'q lekin parkovkasini qilgin deyapti bu muammo bor aka mm -hmm. lekin haligi bizda xalq agar to'g'ri tushunib o'sha знак запрещен degan joygachi qo'yib qo'ysin mumkin deb to'lib ketadi aka misol uchun bu ham to'g'ri to'lib ketadi и kerakli odam misol uchun magazinga kirishi kerak bo'lgan yoki o'sha binoga kirishi kerak bo'lgan odam qolib qolib umuman boshqalar misol uchun kerak bo'lsa o'sha yerga qo'yib ketadi o'sha ertalab ofisiga kiradigan odam qo'yadi kechqurun oltida chiqib keladi shu bilan mashina turadi o'sha yerdaвот вот nimaga chunki ofisini стоянкасi yo'q o'zini parkовка yo'q bu tizimli muammo aka uni man bu agar ayniqsa oybekda juda muammo bolsai bu yerda o'tirib biz hal qila olmaymiz endi baribir ga lekin muhokama qilish kerak muhokama qil qancha ko'p muhokama qilinsa olib chiqilsa shunaqangi narsalar imkon qadar o'sha biznes proyekt qilib turgan investorlar ham xususiy sektordagi o'sha qurilish vazirligidagilar ham boshqalar ham nimadir qurilay turgan bo'lsa birinchi sтоянкаga e'tibor berучитывqil стоянкаlar endi mayli endi nima deymiz endi shu shu hamma narsa juda yam bir bog'liqda bir biriga bir biriga juda ham bog'liq endi yana o'sha gap aka yana nima gap degan degana biz nima qilaylik mana biz xalq man yurdimki bizani mana shu atrofimizda mana shu nima deydi okay qonunni buzmaslik buzmaslikka harakat qilaman buzmayman deb aytmaymanu chunki bilmagan holda ko'p to'rib qo'yishimiz mumkin lekin buzmaslikka harakat qilaman shunga yarasha nima qilishim kerak okay harakatim qilyapman lekin u tarafdan mayli man yomon demayman davlat mana bunaqa qilmayapti unaqa unaqa emas balki o'sha odamlarni qanaqadir hissasini uh, qo'shish kerakdir o'sha narsani endi pul bilan demayman qanaqadir holat bilan endi mani maksimum hozir qilayotgan narsam bu narsani ko'rs beryapmanda qo'pol qilib aytganda через kamera fikrlarimni aytib boshqa qilib также siz ham yo o'sha mana aka mana aytyapsizu nima qilsak bo'ladi mana biz shuni olib chiqyapmiz deylik o'sha znaklarni qo'ya turgan gai там hokimiyat vakillari ko'rsa to'g'ri aytyapti deb fikr qilishimn misol uchun qayerdadir kerak mana bizda aka yo'q ediyu bunday знaklar пропусти kelib turganda haydaver o'ngga qayrilib ketaver yoki там chapga qayrilib ketaver bunaqa znaklar yo'q edi paydo bo'ldi o uchunman shunga yoki bir xil ko'chalar yopiq edi prostо там по каким yopilgan edi ochildi u ko'chalar опять таки vaqt aka sekin sekin ayt birdaniga bo'lmaydi biz xohlaganimiz bilan birdaniga bo'lmaydi mana yo'q edi o'sha znaklar paydo bo'ldi hozir mana avstriyskiy kameralar man o'sha qatarga yana qaytsam ko'rdimda katta ko magistral to'qqizta polosali ketyapsiz aka mana bunaqa kameralar yo'q u bitta kamera qo'ygan o'rtaga uzun uch yuz oltmish gradus olyapti haliki uch yuz oltmish <laughs> gradus mana u qimmatroq bo'lsa kerak mana bular arzonroq u qimmatroqdir lekin butun shaharga shunaqa narsalar qo'yib tashlagan bitta kamera u tarafni ham bu tarafda ham hamma круговой ekan круговой oldidan orqaga tushundingiza hmm. и u paolasani ham olar ekan tezlikni ham olar ekan kamarni ham olar ekan hamma narsani olar ekan tepadan emas shunday turibdi u и e obzori katta mm -hmm. mana shunaqalar bizda ham mana qo'ydi bitta ko'rgan bo'lsalar eksperiment qayergadir qaysidir ko'chaga mm -hmm. avstriyskiy sistema deb shunaqa bunday mm -hmm. bir uzun kameradan qo'yi то mm есть -hmm. постепенно <coughs> поэтапно sekin sekin rivojlanib rivojlanib yo'l ham aka stoyanka ham boshqa narsa ham hammasi sekin sekin rivojlanib keladi degan umiddamiz н ну по моему hamma xohlaydi o'zini yashab turgan joyi xuoxoh o'zi biza o'zimiz ham misol uchun av bitta kim o'rischa aytgan по моему o'z inglizcha aytgan gapi вчера я был говоритkecha man aqlli edim man deydi dunyoni o'zgartirishga harakat qilayotgandim я сегодня мудрый я меясебяв если что то хочешь поменять начни с себя o'g'ri agar nimadir o'zgartirmoqchi bo'lsanglar o'znglardan boshlang o'ziglardan boshlanlara xudi oddiy anaqa yo'ldan o'tish ham borku peshходнiй конечно aka anavi qizilga o'tib ketaveradigan boshqa qiladigan pesexodniйlarniki вот вот o'sha yo'lni gapirib boshqa nausnik mana shunaqa наушник toqib o'tib ketyapti bir kun bittasi shunday yonimdan simi bilan indamay o'tibua ota onasi yig'laydi boshqa vaholanki qonunchilikda javobgarlik bor ya'ni mana shu naushнiк taqib kitob o'qib telefon o'ynab telefonda gaplashib o'tganligi uchun javobgarlik bor ma'muriy javobgarlik to'g'ri shtraf katta emas но сам факт katta borda ya'ni shu javobgarlik bor lekin shuni bilib turib ham biz peshexoдdan o'tmaymiz biz kerak bo'lsa telefonda gaplashib o'tamiz naushnik simli airpod bir balolar toqib o'tamiz misol uchun mana shu narsalar bir biriga bog'liqda signal choladi urib o'tib ketadi boshqa eshitmaydi u qulog'ida baland muzika bilan ketayotgan kelib qolgan nimani eshitmaydi mana shundan kelib chiqadi mani двоюрудный singlim amakimni qizi yo'ldan shunaqa naushnikdi urib ketdi qo'li aniq qilib qolundi ancha bo'ldi unga h endi hozir xudoga shukur yaxhiyu mana o'shanga iltimos bizni ko'rib turgan bo'lsa obunachilaring ko'rsa bizni полный tomoshabinlar shu yo'ldan birinchidan zebradan o'tishdi o'sha piyodalar yo'lidan o'tishdi mana shuni joriy qilaylik o'zimizdan boshlaylik naushnikni shunday pauzaga qo'yib yechib turib o'tib olaylik iltimos misol uchunda shundan boshlasak ana keyiн требовать қыlsa bo'ladi to'ppa to'g'ri misol uchun to'ppa to'g'ri да man bitta anaqa bo'lgan mansh qizilda emas yashilda o'taylik iltimos ha endi shu ham bor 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 juda ham bir xilgi manamchi zebra boru deydi o'tib ketaveradi yo to'g'risi man rulda yuraman aka uncha muncha joyda yashilgacha qo'rqib o'taman yashilgacha misol uchun to'g'ri chunki bitta ikkita katta bola bor aqllisi bor aytdik urib ketsa xudo biladida misol uchun sekin bunday qarab qeaman yo'qmikan <laughs> hech kimdi bo'lmasam <mezaim gülüyor> yashil turibdi <turptu. gülüyor> shunaqa уверенно o'tmaysiz o'shaning <laughs> uchun iltimos haydovchilar shu hmm. yashilda o'tay turganda yoki qizil bo'lsa to'xtanglar hmm. kattamisiz kichkinamisiz <laughs> kimnidir <laughs> o'g'limisiz <laughs> tog'amisiz kim bo'lsangiz ham misol dunyo tog'angiz bo'lsa misol qizilga to'xtash kerak to'g'rimi an shunaqa peshxodlada bitta anaqa borda misol uchun man h m o'zim mashiada yuraman peseod bo'lib ham yurganman boshqa qilganman o'imni misol uchun родной opam aytyaptilar menga eski paytlari peshexoddan o'tayotgan paytida qaramayaptida именно из за того что man o'zim yurayman qaramayapti yo'lga voy desam mani yo'limku deyapti и bu peshexod bu ko'pchilik peshexodlarda to'xtash kerakku deyapti mani yo'limku deyapti men o'zim rdдной opam aytyapti ho pa kerak keldi urib urib o'ldirib qo'ydi nima deysan kimga foyda kimga foyda o'shaning uchun to'g'ri bu ham mana maslahat haligi rекоменда iltimos sizlarni yo'linglar gap yo'q qonunda yozib qo'ygan o'sha yo'l sizlarniki lekin ehtiyotkorlik shunaqa metroga tushsa ogohlik davr talabi deydi ogoh bo'ling deydi bitta qarab nima qilib chunki haligi har bitta haydovchini hayotidagi har xil holat bo'lishi mumkina nimagadir shoshib ketib turgan bo'lishi mumkin xotini tug'ay turgan bo'lishi mumkin kimdir o'tib qolay turgan bo'lishi mumkin ma har xil holat bo'lishi e, mumkin и tormoz nerv qilib kim bilandir rahbari so'kkan bo'lishi mumkin va hokazo bunaqa holatlar juda ko'p shoshib kela turib ming xohlab tormoz bergan taqdirda ham inersiya bor borib urishi mumkin kimga foyda kimga ziyon u qamalib ketadi san o'lib ketasan o'sha bilan ha o'sha u misol uchunda kimga foyda kimga ziyon bitta odamni umri yo'q bo'ladi o'zi по моему qonun bo'yicha peshexod o'zini peshexodniy o'sha anaqasidan zebrasidan o'tayotganda bez svetafor даже просто переход bo'ladiku поток kelayotganda moshinani то есть ular haqli o'tib ketishga potokda shunaqa о yo'q moshina haqli demoqchiman moshina hali mana misol uchun пешеход tuish kerak наобороt qo'yib yuborish kerak peshеxod qo'yiborish kerak mani yo'limde смертник bo'ladiyumani chiqib ketsa patok kelyaptimi katta to'xtab turish kerak qisib turish kerak misol to'g'ri qatarda bitta narsani ko'rdimda yomon gapirdim man qatardamg bilaylikda endi borib keldingizka aka qatarda ajoyib narsa bor ekan just <laughs> so <laughs> nah, <laughs> a js deysizu bir minut akadeydi ular bir minutturekan aeroportga keldim bir narsa bir narsa de b so'rasam sar second sen dedida qisib tur degan ekan man e bular mani so'kyaptimi man tushunmadim deb keyin boshqa bitta qiz ham bunday qildi manga bunday qilib berar ekan kallasini shunaqsha bizar определиться qilib olaylik tur yo'q yo'q bizda o'zbekistonda o'zbekistonda qisib tur qatarda sabr qilib turing iltimos degan arab davlatlarida mana shunaqa ekan tagini olsangiz ma'no bitta aka bitta shuni ko'rib mazza qildim keyin atay boshqa hamma joyni qarasam hamma shunaqa qilar ekan bo'ldi besh minut aka yo'ldan o'tayotganda an shu ozgina o'zbekchasiga o' sabr qiling o'zbekchasiga ham qatarturig ozgina o'tib ketasizlar yaxshi ajoyib gaplar bo'lyaptivvoyvoy endi hayotimizda nima deydi har kuni ko'rib yurgan narsalarimizni aytamizda shu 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 har kunlik hammada bo'layotganhoat t bir xil bilasizmi shunaqa narsalar bor по моему anov xuddi mana oxirgi nechta vipuskda gaplashyotgandik to'y deb boshlamaylik yo' q to'ymasto'ymas to'ymas to'yemas именно qonunni o'sha subyektivda aytilgan narsada subyektivda juda kuchli narsa aytildida bilmayman mani miyamga shunaqa qolib ketdi то есть odamlarda qonunga zid bo'lgan narsa normaga aylanib qolganligi uchun qonuniy bo'ldi bu narsa deyaptida endi как бы ani super kontrakt temasi bo'yicha masalan oldin hamma berib kirgan deyapti ну уже bu yillar yigirma o'ttiz yil davomida qo'pol qilib aytganda shu narsa shunchalik avjiga chiqib rivojlanib ketganki что bu уже qonunga aylandi to'g'ri to'g'ri ya'ni nimadirlar borki gapigizni bo'lib qo'ydim наоборот то есть shunaqa qonunlar borki narsalar borki biza ежедневно biz ularni нарушать qilamiz на уровне уже ну типа серьезно mumkin xuddi aytaylik sigaret chakish mumkin emasda общественный joyda bizda o'zbekistonda sigaret chakish mumkin emas lekin bizani rahmat gailarimiz militsiyalarimiz juda yaxshi tushunishadi shu holatda indashmaydi ko'z yumib yuborishadio'g'i chakayotgan odam bilmaydi shu qonunni hozir buzyapti buzayapti turib olib ko'chada turib olib urnani yonida boshqa qilsada to'g'ri endi qonunchilikda amaldagi qonunchilikda kriminalizatsiya dekriminalizatsiya degan iboralar bor terminlar bor bu nima degani ya'ni o'sha siz aytgandek bitta holat misol uchun hamma mana bunaqa krujhkani sindirishni boshlasa kunlik hayotda yuzlab minglab odam krujhka sindiryapti просто так sindirishyapti demak qonunchilikka kiritishadi shuni krushkani sindirganlig uchun javobgarlik bor manimcha shtraf to'laysan desa bu to'xtaydi hmm. bu mana shu narsa kriminalizatsiya ya'ni qonunga kiritish holatdan kelib chiqib bitta deylik har xil bir действияlar harakatlar qayta qayta qilinyapti va uni ijtimoiy xavfliligi oshib boryapti oshib <laughs> ertaga odamlar krujhkani odamlarga qarab otib sindirishni boshladi kim kimgadir shikast yetdi kimnidir qo'li kesildi va hokazo <laughs> mana shu narsani qonunchilikka kiritishadi yo ma'muriy kodeksga yo jinoiy kodeksa yo boshqa bir qonunga <laughs> kiritishadi va javobgarlik belgilanadi <laughs> mana shu narsa kriminalizatsiya endi dekriminalizatsiya degan narsa bor qanaqadir jinoyat yoki bir huquqbuzarlik bo'lsa misol uchun uni hech kim qilmayapti oxirgi ki bir yigirma yil o'n besh yildan beri uni o'sha deylik huquqbuzarlikni sodir qilgan shaxslarni soni ikkita uchta butun respublikaga к пример yoki tam yigirmata o'ttiz yetti million o'ttiz olti million aholi ichida misoluchun ikkita o'g'ri bor yo'q ikkita o'g'rida o'g'rida emas misol misol endi hazil tariqasida to'g'ri to'gri домашний telefonlarni ha o'g'irlayotganol endi to'g'ri to'g'ri yo misol uchun man aytmoqchiman haligi deylik shunaqa modda bor edi ko'chaga darvozasini tepasiga kamera o'rnatganlik uchun javobgarlik bor degan nima bor mm -hmm. deylik misol mm -hmm. uchun e, uni hech kim o'rnatmayapti oxirgi mm -hmm. ah, o'n besh yilni ichida hech kimda kamera yo'q mm -hmm. endi uni o'rganib chiqishadi analiz qilishadi va o'sha agar jinoyat kodeksida bo'lsa jinoyat javobgarlik uni birinchi etapda ma'muriyga o'tkazishadi mm -hmm. ya'ni штраф qilib qo'yishadi qamamaydi hech kim boshqa agar ma'muriyda bo'lsa uni chiqarib tashlaydi ya'ni javobgarlikni olib tashlaydi tak и uh -huh. tak qilmayapti hech kim misol uchun uh lekin uni chuqur analiz qilinadi va hokazo endi uh -huh. super kontrakt temasi ham bor narsa hamma biladi что borib korrupsiya qilinadi so qilinadi и undan buni mexanizmini topishdida işte uh -huh. korrupsiya qilmasin borib kimga pul beray odamlar qidirib yurib uxlatib ketganlar nechta uxlatib ketganlar nechta shuni orqasidan qamalib ketganlar nechta ya'ni ota ona farzandini o'qishi tupoyligini biladi farzandini kirolmasligini biladi lekin borib shuni amallab o'qishga kirib shunaqa ota onalar bor farzandini bilimi bo'lsa ham borib hal qilib qo'yay deydi kirsin shu shunaqa ota onalar ham borda o'shalar borib hal qilaman deb qamalib ketganlar qancha дача взятки bilan pora berish bilan shuni hammasi analiz qilindida ana undan keyin to'xta odamlar bilsin qayerga to'lash kerak davlat kassasiga borib to'la borib turib mana kassa bor оfitialniy to'laginda shartnoma qilginda hozir shunaqa super kontrakt bor bir ball to'plasangiz ham o'qishga kirasiz besh yuz million to'laysiz ha bor bor shunaqa ellik beshdan baland ha bir yo ellik beshdan balandga boshqa summa ha misol uch ball ikki ball yetmasa boshqa summa yetmasa chiziqda anaqasiga lekin bir ball toplasiz, shu darajada endi qanchalik fiasko bo'lish kerak что misol bir bal so'z topa olmayman, men ularni dedim. lekin ko'rdikku uh -huh. bitta ikkitasi dunyosini tog' tog'ang mas yoki mani o'zbekiston his qildi deb yozib chiqqanlar ham bo'ldi-yu, uh -huh. takka kirib ana uh -huh. nimaga uh -huh. Shuna PR piarshiklar ham ko'p lekin sam fakt puli bormi misol uchun kirib bir bal to'pladimi o'qishga kiradi o'sha 500 million 600 million to'lab lekin buni yana nima qilib qo'yishdi sekin sekin kredit sistemaga o'tishyapti şey birinchi semestrdayoq agar o'zlashtirmasa fanni top tortolmasa bola endi bir ball to'plagan u qanaqangi talaba bo'lishi mumkin bilim bo'lmasa lekin semestrda topshira olmadimi misol uchun yiqildimmi boshqa boshqab t to'langan pul kuydi ketdi все so, keyingi yili boshqatdan восстановлень qiladi yoki boshqatdan o'qishna topshiradi yana topshirib yana bir barolarda yana beshii ha h yo'q lekin bir tomondan endi hozir слишком ani negativga o'tib ketmayman sizni gaplaringizni ancha eshitganimdan keyin hozir sizni nастройngizga tushib oldim yaxshi что mana shu narsalar o'zgartirishlar bo'lyapti chunki bizani o'qish shunaqaroq bo'lganda endi yaqinda aytishdiyu mana o'qishga kirish oson bo'lishi kerak uni bitirish qiyin bo'lishi kerakda bizlada набrot ozgina то ест kirish qiyin ну bitirib ketish osono и так дал mani singlimda ham shunaqa bo'lgan bilimi bor kirib topshirdi tayyorlangan repетиторlarga borgan kontraktga ikki ball yetmay qoldi 2 ball oldin biz topshirgan yili aka yarim bal yetmasa ham все yiqildingiz 1 yil yo'qotdingiz misol uchun a unda 2 ball yetmadi to'la misol uchun o'shanda ham yuz million emas bir yigirma million to'laginda o'qisin gap yo'q mana joy bor o'qisin degan ma'noda ikki ballga to'laysiz gap yo'q deb to'ladik dadam o'shanda давай deb to'ladilarda и singlim o'qishga kirib bitirdi o'qishni нормально endi o'ziz o'ylang agar e, e, buni yana plyus tarafi o'sha şey yiqilgandan keyin bo'ldi yiqilding san bir yil yo'qotding desa hafsala ham qolmaydi shunaqa aka man zo'rg'a kirganman o'qishga bir yillik qildim ikkinchi yillik qildim endi <laughs> qarang o'sha şey biz paytda aka biz topshirgan paytda birdaniga beshta vuzga topshirish degan sistema ham bo'lmagan siz bitta topshirasiz bitta yiqilsangiz salomu alaykum eржан просыпайся deyishardi yana <laughs> <laughs> borib tayyorlan hozir ha, aka endi haqiqatda bilimi yo'q tupoylar kirmayapti misol uchunda lekin bilimi bor shu beshta o'zidan qaysinisigadir aka lekin hozir universitetga ham bo'lgan talab ham boshqacha mehr то есть oldin diplom uchun o'qilayotgan bo'lsa hozir sekin sekin bu narsa o'zi tanlayapti oldin bo'lsa bo'lsin bo'ldi любой derdi hozir unaqa emas to'xta текстильныйmi borib o'rganyapti nima bilim berasizlar o'zi hmm. yo undan hmm. man kiraman yo sekin такой tiqib ketdim lekin tanimayman ularni misol uchun hayolimga kelgani shu bo'ldi д просто там yoga kiraman boshqasiga kiraman vester vestmister ha yengila bilsanglar bilarsizlar db просто administratsiya bilsin demoqchimand faqat so'kishadi mani bo'ldi reklamani ham praysini tashlab yuborin ularga sekin h уже kontraktimiz bor ularni ha bo'ldi misol uchun uch diplomim a man aytmoqchiman uje tanlayapti talaba borib o'qishg kerak bo'lsa o'sha частniy vuzlar пробный darslar qilyapti mm -hmm. bolalar kirib abituriyentlar ko'rib oh, bilib oh, keyin topshiryapti konkurensияni ko'payganiu misol uchund bekorga bekorga частный vuzlarda kontrakt katta emas uch ming to'rt ming dollar misol uchunda mm -hmm. lekin shunga yarasha bilim olyaptida bolalar chet mm -hmm. eldan olib kelyapti professorlarni boshqa qilyapti mm -hmm. hammasi ham emas lekin ko'pi misol uchun mm -hmm. mm -hmm. biz o'qigan davrlar bilan hozirgi davrda imkoniyat juda yam ko'p д xohish ok bormi o'qishga kirasan kirsang bo'ladi imkoniyat вооhе katta bizga o'xshab tayyorlanib rosa tayyorlanib harakat qilib bitta ozgina yetmadi kuchli ballar <laughs> ko'p edi misol uchun ball ko'tarilib ketgan kuchli ballar yoki puli borlardi deb qolganlar ellish a x variant bir balo bir bi xullas ko'tarilib ketgan buyerda tayyirlangan qancha man topshirgan yili aka юридическийga bitta joyga 15 beshta odam bo'lgan o'zingiz o'ylang bitta joyga o'n besh to'qqiz mingta o'n mingta odam topshiryapti o'shandan besh yuztasi kiradi xolos besh yuztasi qolgan aka sakkiz yarim mingtasi yiqilardi тоест xohlasa ham o'qiy olmasdi misol uchunda o'shani uchun ularda endi shans bor to'qqiz yarim mingta bola sakkiz <usuk> yarim mingtasi boshqa ham topshirgan shunaqa yuridiciski kirolmadi boshqasiga kirgan yo oldin nohaqliklar no, ko'p bo'lgan mani o'rtog'im birga topshirganmiz institutga u итоге bilmayman jinni o'qimadi biznesga berilib оhin bo'ldi biznesi ham uxladi не факт не суть e, kiryoptida o'sha kuni ertalab u anaqa topgan как variant x igrik variantmi nimadir no <laughs> o'shani topgan eng qizig'i armiyadan kelgan ligotasi bilan kiryoptida hamma narsani yechib chiqyaptida qarayapman byudjetda ikkinchi o'rinda turibdida o'sha bola byudjetdagi bir to'rttasimi beshtasi birinchi turgan hammasi armiyaga borib kelganlar a o'zi har doim shunaqa bo'la shunaqa bo'lgan turibdida voy deyapman man rosa to'qson nechidirmi ball olgandimda uni ham mana hal qilishdiyu oldin hamma yomon ko'rardi armiyaga borganlarni туда сюда deb endi muammo ham hal bo'ldi ya'ni armeystlarga alohida kvota qilib qo'ydi tushundingiz ya'ni xalq kvotaga ha o'zi bilan o'zi конкурировать qilsin ularga alohida kvota qolgan bolalarga alohida мешать qilmasin yana xulosa рezumiровать qilsak vaqtda sekin sekin vaqt vaqt o'tgan sari rivojlanib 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 boryapti mana shu yerda bitta gap aytsam ya'ni знаю насколько bu sizni anaqangizga yaqin bo'ladi misol rasm chizganizda нет я к тому что man o'zim matematika o'qiganman ancha uzoq bir o'n o'n besh man o'qimaganman aka lekin savol berin нет я ду у понятнонет я к тому что biz judayam qattiq tayyorlanganmiz именно misol uchun o'ttiz oltita savol bo'lardi u paytlari biz o'ttiz oltitasini именно uni o'ttiz oltidan nechta yechish emas uni necha minuta yechishni anaqa ha o'qishga kirish qiyin bo'lgan именно ну bizani paytida juda yam bolalar qattiq tayyorlanardida hozir ham o'sha o'qituvchimni hozir ham juda yam yaxshi ko'raman juda ham hurmat qilaman hozir ham bolalar o'qitadi juda judayam deydi misol uchun mana shu o'qiydigan bolalar juda judayam kamayib ketib qolgan вообще yo'q deydida yaqinda чтобы misol uchun aytib beryapti kulib aytib beryapti bitta joyga shogirdim o'qishga kiribdi deydi nima yetmish balni olibdi и o'shanga deyapti endi toshkentda aqiqa deydi bizda sadaqa deydida типа mana shunaqa qo'y so'yib deydi sadaqa beryapti o'shanga yig'in yig'in deb byig'i типа mana shunaqa o'qishga kirgani uchun типа такой ehson qilib yuboradi типа qo'ylar so'yib выходняк входник входн o'shanga shunaqa qo'y so'yib anaqa ha yetmish ball olganiga endi man deydi как o'qituvchiman uyalyapman deyaptida что nechi ball bilan kirdi deb mandan so'rab qolishmasin deyaptio'sha mana shunaqa misol uchun bittada beshta institutga kirishni imkoniyati hamma narsa yengillashtirib beryaptida lekin bolalar ham undan battar misol uchun o'qimaydigan bo'lib ketayotganini qanaqadir ham korrelatsiyasi то ест endi aka bitta narsa man bunga ko'p gapirsam bo'ladi lekin qisqa javob beraman o'qimoqchi bo'lgan bola любой joyda o'qiydi aka misol uchun maktabda ham kollejda ham universitetda ham bu o'qishga kirishi olgan bali hamma narsasi это все д aka lekin o'qishga kirgandan keyin o'qimayman degan bola aka ikki yuz ball to'plasa ham o'qimaydi misol mm -hmm. uchun mm -hmm. kiradi yoqmasa boshqa narsa hayolida bo'lsa uже boshqa mm -hmm. yo'nalishga anaqa qiladi lekin o'qiyman degan bola o'sha yetmish ball to'plagan bola ertaga hayol yig'inlardan keyin mm -hmm. boshqadan keyin o'ylab turib man o'qiyman xudo xohlasa odam bo'laman deb mm -hmm. o'qishda o'qisa fanlarni konkretni o'zi ochib self study qilsa pomima universitetda bergan fanidan tashqari mm -hmm. borib stajirovkaga borsa mm -hmm. praktikani ko'rsa boshqa qilsa zo'r yetuk kadr bo'lib nima qiladi shunaqa turib chappacha oani besh beshlar qo'yiladigan oltilar misol уже не важно да оценка qo'yilgan оценка bu неважно u olsin bilim ertaga shu bilim orqali non topsin shunaqa mana shu odam bo'ladi mani bitta misol keltiraman bizni ko'rsdoshimiz bo'lardi mana ko'rsdoshlar ko'rib turgan bo'lsa taniydi muhiddin degan bola assalomu alaykum ha yuristlar серьезнй сo'rashgan aka assalomu alaykum ha manshn assalomu alaykum hassalomu alakumqb'во bizda muhiddin degan ko'rsdoshimiz bo'lardi yaxshi oiladan o'ziga to'q oiladan o'qishga kirgan юридическийda o'qiyapmiz uchinchi kursmiz ya'ni казал yana bir yil yani qoldi bitirish kerak lekin o'sha bola Ki, o, ele, başka, de, Mâ, bu muhit yoqmagan unga u haligi shlyapalar kiyib yurardi boshqa ajoyib bola edida lekin zo'r inson edi man u bilan bu do'st bo'lganman hozir ham do'stman o'sha bola bitta serial bor force majori degan syut ko'rgan bo'lsanglar yuristlar haqida taniqli serial bor amerikanskiy serial shu amerikadagi judayam bir yetuk yuristlarni hayoti haqida ular <coughs> дело yutishi bo'yicha va hokazo o'sha kinoni ko'rib jo'shqinlari seryozni gaplar gapirdim qarang то есть вдохновляться qilib haligi o'shani deb ketgan chet elga ey to'xta jo'ra bir yil qoldi bitirib keyin yo'q aka самен подавать qilib haligi bola uchinchi kursmiz юридический odamlarni orzusi bo'lgan o'sha paytda lekin boshqa yo'nalish tanlagan odam qaror qabul qilsa qat'iy bo'ladi o'sha bola avstraliyaga ketdi avstraliyaga ketib vizalarni qildi ingliz tilini yaxshi bilmasdi ingliz tilini o'rgandi oldiga maqsad qo'ydi ieltsni oldi imtihonlar topshirib melburn universityga kirdi avstraliyada o'sha yerda o'qib bitirib aka hozir hechfondda ishlayapti avstraliyani o'zida то естьначный там цифра bo'lgan fondda o'sha yerda u boshqa yo'nalish tanladida u umuman u yerda brokerlik qilyapti treyderlik qilyapti va hokazo и так далее пятой десятоя казалось бы yюрисt bo'lib turgan bola edi <laughs> mana man aytmoqchiman hayotda nimadir bo'lishi mumkin lekin borib o'sha yerda o'qidi u bola ya'ni просто хп qilgani yo'qda o'qidi u bola o'qidida действительно bilim olib o'sha yerda hozir rivojlanib zo'r <laughs> yashayapti hayoti zo'r поэтому hamma narsa y deyanda hamma narsa'iq <laughs> o'zinlarga bog'liq o'qiyman degan erishaman degan bir bir мотивационный roliklar ham qilib turaman ota onani duosini olib от души harakat qilib o'zlarini ustida ishlash kerak deymanda misol uchun люboй soha bo'lsin faqat o'qishga borib kelish emas chiqinglar praktikaga bo'sh vaqtdan unumli bla bla barga borib bunaqa narsalar qilmasdan unumli foydalanish kerak hozir agar o'qish davrida stajiroвкaga chiqib bilim olib bilim ko'nikmalarga ega bo'lib praktikani ko'rsa o'qishni bitirishga uje tayyor kadr bo'ladi уже talash bo'ladi misol uchun E manga ber bu kadrni manga ber bu kadrn deydi da. davlat idoralari da ham частный sektor chunki bugungi kunda zo'r kadrga talab juda ham yuqorii да lekin shunaqa oldingiday emas oldingidey emas amakini o'g'lini yo'q unaqa yo'q unaqa yo'q chunki biznes egalari ham davlat idorasi da ham tushunyapti ishni i̇şte kimdir qilishi keraku shunaqa realni davlat rahbari bu yerdan so'kyapti urushyapti ey срокlar qo'yiladi deadlaynelar bor hamma tog'ani o'g'li ammani o'g'li bo'lsa ishni kim qiladi o'shanga ularni sonini keskin kamaytirilyaptida даже mana davlat xizmatchilari to'g'risidagi qonun qabul qilindi закон о государственн лу degan o'sha yerda yozib qo'yildi kуасa yo'l qo'yilmaydi ya'ni bitta idorada qarindosh urug' ishlamaydi va hokazo va hokazo mana shunaqangi ajoyib gaplar yaxshi siz shuncha narsani bilasizda sizga qanchalik chechasi yaxshi x нет понятно sizga qanchalik bu yaxshi то есть plyusga o'ynaydi misol uchun aytaylik man ijodkor bo'lganligim uchun biron bir krugda bo'lib qolsak yoki biron joyda bir sahnada bo'lib qolsa bu manga yaxshi o'ynaydi chunki опыт bor boshqa bor u bor qayerdadir kuldirishim mumkin kimnidir yoki kimnidir anaqa qilib haqiqiy ushlab qolishimiz mumkin misol uchun sizda mana sizni yuristligingiz oddiy misol gailar bilan misolda endi qanaqadir holat bo'lib qolsa yo'q aka yuristligim shu huquqiy bilimlarga ega bo'lganim juda ko'p joyda yordam beradi juda ko'p kruglarda endi qayerdadir krugda o'tirib qolsak aka bitta savol bor edidan boshlanadi сразuда любой joyda aka siz yuristsiz bitta savol bor chunki har bitta insonni muammosi bor shunaqa hammamizni <laughs> aka sizda <de, gülüyor> <ake>, ham sizda <de, gülüyor> <ake>, ham siz <de, gülüyor> man hammada muammo bor va uni yechimini topish uchun bir xilgilar erinadi bir xililarni aqli yetmaydi bir xilgilar yana qanaqadir holat undan so'rab bilib qoya qolay deydi и man odam manga savol bersa imkon qadar oddiy tilda cho'zmasdan qisqa lo'nda qilib javob berishga harakat qilaman брат mana bunaqa mana bunaqa bo'ladi hammasi normalni bosavering yoki yo ehtiyot bo'ling и bu narsa yordam beradi gailar bilan man gaиlar bilan aka yuristlik qilmayman misol uchun to'xtatishadi aka nima ish qilasiz deydi aka yuristman deb qo'yaman bo'ldi aka qaysi qonunni qaysi bandini туда сюда фоrмиiz unaqa yo'q manda unaqa narsa yo'q aka chunki профессиональный etika degan narsa bor ular ham militsiyskiy hmm. akademiyani bitirgan bolalar aka ular ham yurist aka misol uchun bizda shunaqa солидарnость bor a нарушение qildimmi aka bilmasdan qildim desam yo mен оформлять qilaman desa aka qiling deyman muammo emas я нарушил закон man to'layman deyman muammo emas misol uchunda ularni ham mehnatini hurmat qilish kerak manga kelib turib birortasi e san noto'g'ri qilyapsan noto'g'ri konsultatsiya beryapsan sanga yoki san bergan konsultatsiyang yuz dollar turmaydi короче desa man manga ham обидно bo'ladiyu man unga qancha mehnat qilganman boshqa qilganman u ham u ham o'zini ishini qilyapti o'shaning uchun savolingizga javob tariqasida aka yuristlik hamma joyda asqotadi Hmm. ya'ni bilimda yuristlar ko'p aka diplomi bor taksislik qilib yurgan yuristlar ham bor misol uchunda ya'ni yeah, taksistlik yomon odamlar fermerlar lekin yuristlar <laughs> misol uchun taksistlik yomon demaymanku prosta o'zini bu sohada davom ettirmagan shaxslarda hmm. misol hmm. uchun kimdir taksistlik qiladi kimdir operator bo'lib ishlaydi kimdir mana fermada ishlaydi bor yuristman ha biz bitirganmiz bir paytlar ishlab chiqib ketganlar bor tizimda ishlab boshqa qilib pensiyaga chiqib advokatlik qilib просто dam olib yurganlar bor lekin yurist qaytdi bo'lishidan даже hattoki taksistlik qilib turgan bo'lsa o'sha yurist bo'lganligi sababli qonunlarni o'rganganligi sababli потому что o'qishda хочешь не хочешь ming ikkichi bo'lib ming o'qish yoqmasa ham eshitasizda qonundi leksiyada o'tirasiz esh nimadirlar qoladiqolai qoladi qoladi по любому xuddi man aytishnik bo'lganimdek вот o'sha atishnik bo'lgansiz aytishnik bo'lsangiz o'qigansizda tushunasizda aka ozin ozgina ozgina aziz bor aziz bor bir narsani aytsa a tushunasiz man itishnikman man deb qo'yasiz keyn lekin xuddi boyagi aytgan gapingizdek mani qarindoshim bor advokat juda yam qanaqadir o'zini nagradalari bor прям zo'r advokat deb endi qarindoshi nima deydi как типа o'zbekistonda один из лучших deydi boshqa deydi mehmon kelib qolsa man u akadan so'raymanda там manahnqa mana shunaqa narsa bo'ldi unaqaunaqa короче mana bunaqada yo'q to'xtang to'xtang там aka qonun короче mayli savolim yo'q ho'p да да просто четко конкретной и tочкasigaa и man aytaman yo' tushuningda siz mana bu holatdachi bizni mana bu qonunimiz mana bunaqa mana bunaqa mana bunaqa desam manga qara u yerda ishlamaydi bo'ldi shu bo'ldi <laughs> nimaga bilma prosta ishlamaydi все закрыли тему си все короче bo'ldimi to'g'ri endi bitta narsa зачасю juda ko'p odamlarni deylik oltmish foiz yetmish foiz odamlarni muammosi bir xil tipda misol uchun hammada qarzdorlik masalalari mulk masalalari ajrashish masalalari aliment paliment juda ko'p odamda bir xil kelib и u yod bo'lib ketadi u narsalarda misol uchun o'ziniz o'ylang bir kunda to'rtta beshta odam kelib aliment haqida so'raversa уже misol uchun shogirdlarga chiqarib yuborasizодна и та же песня то песня та же по это а rifma bo'lishi kerak d bilmantak tak ashula qo'yib yuboringlar ashulaa yqyo'q o'shanga уже misol uchun yuristlar четко gapirmasa agar odam yuristga kelib грамотный kонсульtatsiya olish uchun keladi o'zi savolga javob top olmaganligi uchun keladi o'sha narsaga bilimi yetmaganligi uchun keladi agar kelsa buyetta yuristham aylantirsa u bo'lmaydida lekin aylantiradigan yuristlar ham bor misol uchuna hozir bilimga ega bo'lmasdan o'zini ustida ishlamasdan kitob o'qimasdan har xil bir youtubeda yangi turgan videolarni dunyoda turgan ishlardan xabar bo'lmagan заброст qilib qo'ygan yuristlar ham borda ochib qo'ygan bitta joyga qayerdadir ishlaydi день проsшел ну и ладно deb yashab da bo'maydi apgrade ha. ham bo'lmaydi updat ham hech narsa ha. bo'lmaydida и bunaqa yuristlarga kelsangiz qanaqadir konsultatsiya berib qo'yadi bilmaydi o'sha turgan qonunni kuchini yo'qotdi uje yoki yani qaysidir qaror bo'yicha gapiryapti uni o'rniga yangi narsa paydo uni xabari yo'q misol uchun odam shuni gapini eshitib ketdi o'sha ishni qilgani uh -huh. o'shani joriy qilgani aytganini qilgani uh -huh. pa faкту yana muammo tug'ilaveradi yana tushundingizmi o'shaning uchun hurmatli yuristlar hamkasblar kollegalar iltimos odamlarga maslahat beray turganda video qo'yay turganda boshqa qilay turganda yaxshilab e'tiborli bo'lib ogohlik uh -huh. bilan ogohlik davr talabi deymizu ogoh bo'lib tamam. bilish kerak o'sha bizni o'qituvchimiz aytardi yuristlar bilan mediklar doktorlar no. juda yam важный no. professiyalar chunki u ham bu ham insonni hayoti bilan bog'liq masalalarni ko'rib chiqadi hmm. mediklar bilan yuristlar doim сопoставлять qilinadi chunki noto'g'ri berilgan konsultatsiya noto'g'ri berilgan maslahat ertaga odamni qamalib ketishi mumkin umri xazon bo'lishi no. mumkin va hokazo va hokazo siz noto'g'ri informatsiya berganingizdan analiz qilib odam borib xotinni o'ldirib qo'yishi mumkin yoki boshqa qanaqadir jinoyat sodir qilib qo'yishi mumkin o'shanga juda yam shu yuristlarda ham doktorlarda ham mas'uliyat juda yam yuqori shu narsaga katta e'tibor berishimiz kerak hozir yuristlarga yetdingiz bittasi o'tiribdi o'zing kitob o'qiganmisan yo'q man man o'shanaq xeyterlarga aytamanman o'zimni zo'rman demayman aka el qatorimiz hamma inson xato qiladi man ham xato qilaman beayb faqat parvardigorda hmm. misol uchun buni hmm. hammamiz bilamiz qo'ldan kelgancha harakat qilib o'zimizni ustimizda ishlab bugungi kunda kontent qilyapmiz odamlarga yordam beryapmiz lekin qilib turgan ishlarimizda xato kamchilik bo'lishi mumkin xato hmm. hmm. kamchilik ish bor joyda xato bola, kamchilik bo'ladi agar u идеальных нет akaнет shu Şu? shunaqangi gaplar man bunaqa fikr kelmayaptimi agar <laughs> inson bizani xalq aytaylik mana biz yashab turgan odamlar ko'pchilik baribir образование hozir mandemoqchiemasmanda lekin aksariyat odamlar juda ko'pchiligi deydi misol uchun aytaylik o'zbekiston bittada turib bittada o'sha qonunchiliklarni tushunib o'rganib hamma narsani qanaqadir tushunib olsada shunaqa hol anaqa fikr kelyaptiki как будто hamma muammolar o'zidan o'zi hal bo'lib ketadi zo'r bo'lib ketadi qanaqadir upgrede bo'lib ketadi любой muammo chunki qonunchilikni yaxshilab o'rgangan odam yashash tarzi ham o'zgaradimi deb o'ylab qolyaptida yashash tarzi ham o'zgaradi odamlarga munosabati o'zgaradi odamlar talab qilishni boshlaydi misol uchun bir narsani qil desa asos so'rashni boshlaydi подожди на каком основании deyishni boshlaydi yeb ketavermaydida да chunki o'rganadi просто так ko'zini yumib siltab qo'ymaydi bizda ko'p o'sha a man o'qiganman bir to'xtang рат man ko'rsating hujjatingizni deyishni boshlaydi и narigi ko'rib turib to'xta bo'pti ketaver deyishni boshlaydi o'sha muammolar sekin asta sekin asta hal qilishni boshlaydi juda ko'p muammo huquqiy savodxonlik yetishmasligi bilan bog'liq o'shaning uchun aziz fuqarolar iltimos sheli sahifalariga obuna bo'linglar va o'zlariga yozinglar sekin o'tinglar если что полностью nima muammoinglar bo'lsa maslahat beradilar faqat уже o'zlarida ha ha instagramlarda turadi hop bitta mana hozir har xil reklamalarda televizorda boshqada misol uchun qayerdadir hama huquqbuzarlikni ko'rsangiz mana bu nomerga telefon qiling man prokuraturaa agar doktorlar bir narsa olayotgan bo'lsa mana bunga anaqa qiling deydida горячий линия да ishonch telefoni onam man doktorlar vrach endokrinolog misol uchun там qirq yillik staj bilan o'sha o'zimizni o'sha qishloqdagi anaqada poliklinikada ishlaganlar иmeнно odamlarga nima boyagi temada tushuntirish именно kerak boshidan oxirigacha прям чтобы bu narsa bo'lsa горячий telefon qilish kerak emas nima degan holat bo'ladi onam kelib siqiladilada o'zi misol uchun endi hech kimga sira emas наверное первыврач первой категории тоесть birinchi toifali vrach lekin oylik unaqa to'g'ri да unaqa mana kecha kuni statistika yu, respublika bo'yicha o'rtacha eng kim ko'pik oylik oladigan tashkilotlar tashkilotlar ema sohalar yo'nalishlar ro'yxati chiqdi Blogger birinchi o'rinda yo'q sog'liqni saqlash tizimi eng oxirida bu ayanchli holat o'sha shunaqa narsa bo'ladida misol uchun onamda endi vrach bo'lgandan keyin insulin degan misol uchun dorilar bor ularni misol uchun o'sha kelganiga qarab qo'yib endi man именно shu reportlarni bir narsalarni qilishga yordam beraman qilganman o'sha paytlar uni berishadi безусловно orada adorable fabric qo'shib ketarkanlar ketar ekanlara aka nimaga esai смотря какой так o'sha insulinlarni boshqalarni beradilar да безусловно lekin odamlar misol uchun я не знаю настолько bu bilmagandan boshqadanmi просто kimdirlar qanaqadir ham dorilar yozib bersa man buni qayerdan olaman deb onamni oldiga kirib urishganlar borda sizlarga davlat beradiyu mana shu dorini bu вообhe misol uchun tam natriy xlor там который вообще прям anaqa qilmaydigan dorilara manga mana shun davlat beryaptiyu sizlarga sizlar bermayapsizlar sizlar o'shani boshqa yga berasizlar boshqa man uni qilaman buni qilaman yozaman telefon qilaman ular nima qiladi keladi tekshiradi lekin onamga bosh og'riq ko'p chunki polniy bir boshqatdan bir balolar odamlar keladi odamlar keladi deganda ani glav врачlar chiqib bir narsa bo'lyapti degan narsada то ест я имю oldin iltimos misol uchun o'rganinglar реальны misol uchun shunaqa narsa bo'lishi kerakmi bo'lishi kerak emasmi o'ilardao'zinglar to'g'ri to'g'ri u ishonch telefonida o'tirgan odamlar ham bekorchi emas misol uchunda hammani o'zini qiladigan ishi bor man ko'pchilikka aytaman ishonch telefoniga to'g'ri agar korrupsiyani ko'rib turgan bo'lsa unda bosish kerak misol uchun kimdir chek bermay turgan bo'lsa bosish kerak <gripi> yoki telefoni ma, tam грубый birorta ijtimoiy xavfliligi yuqori bo'lgan narsalar bo'lsa qilish kerak lekin bir narsani tushunmasdan turib bilmasdan turib primoy ishonch telefoniga qilish kerak emas odamlar bilasizmi borib doktordan maslahat olmaydida ishonch telefoniga telefon qiladida keladi javob официальный pul to'lagisi kelmaydida borib konsultatsiyaga ha deydi ishonch telefoniga aytaman javob keladi unaqa qilmanglar unaqa qilish kerak emas doktor bilan bog'liq masalami mani maslahatim nimadir bilmoqchimisizlar o'sha tashkilotga mm. yoki o'sha tashkilotni eng yuqori organiga yozma ravishda murojaat qilinglar yozma ravishda misol uchun mana bunaqa mana bunaqa holat bo'ldi shunga rasmiy munosabat berishingizni şey so'rayman u yerda mm -hmm. har bitta idorada o'sha murojaatlar bilan ishlash bo'limlari bor mm -hmm. ular ko'rib chiqib mm -hmm. rasmiy sizga qonunchilikka asoslangan javob beradi ne. har bitta narsaga qo'pol qilib aytganda darrov bular etak tortib telefon qilib жаловаться qilib yig'ib unaqa narsalar qilish kerak emas lekin tangani ikkinchi tarafi ham bor ekan o'rtasi ham bor chunki aka gapingizni bo'lib bo'lib tashlapman o'rganib qoldim qilyapiz mazza qilyapmanadan kelganlarga mumkin aka mumkin mumkin aka arada istanbulga ham kirib chiqdim k oyog'ni qo'ying mana bu yergandandoyogni chiqarib ber man aytmoqchiman tanganing ikkinchi tarafi o'sha doktor <laughs> shunaqa doktorlar ham bor <laughs> noinsof doktorlar ham bor pul oladigan yoki o'sha insulindimi boshqa natriy rdimi haqiqatda davlat ajratgan bo'lsa agar uni olib boshqaga sotadiganlar ham bor bermay turganlar bor misol uchun ko'rib turib kambag'al bo'lsa внешний vidiga qarab boshqaga qarab munosabat qiladiganlar ham yo'q emas aka bor o'shaning uchun tangani ikkita tarafi agar то есть какой привет такой ответ bo'lishi kerakda yaxshi inson bo'lsa yaxshi to'g'ri muomala qilib tushuntira turgan bo'lsa ularga tashlanib ularni ustidan жалоба qilishni hojati yo'q lekin ko'rib turibsiz faktingiz bor boshqa bor нарушение bo'lyaptimi un unda murojaat qilish kerak shunda shunda siz boshqa insonlar bilan bo'ladigan muammolarni oldini olasiz juda ko'p tavsiyalar beramiz yo'q yo'q siz shunaqa ko'p anaqa ko'p emas shunaqa informatsiya beryapsizki bitt savol tug'ilyaptida siz нервить qilasizmi психовать qilasiz biron bir holatdan chunkichiota наоборот aka qo'ying shunaqa qilmang biz нер qilib qolamiz keyin nimaga bunaqa deyapman chunki любой ситуаци to'g'ri aytyapsizda har bitta situatsiyani tangani ikkinchi tarafi ham bor uni ham ko'rib birinchi o'rganib undan keyin xulosa chiqarish kerak biz qanaqa qilamiz ha deymizda р сразу chpyo'q mana shu bizga yoqmadimi bo'ldi hab tashlaymiz хотя bilmaymizki bizga yoqmagan ishni qilgan odamni mabodo aytaylik qanaqadir muammo xotini bilan urushib qolgandir urushib qolgani ham maylimi qo'polroq misol uchun kimdir o'lib qoldi lekin borish kerak ishga chiqish kerak ishini qilyapti qiyin unga hozir mandiki qo'pol qilib aytganda fuqaro bilan gaplashishda atdadir детский gapirib yuborishi mumkinda i noto'g'ri qanaqadir talqin berib yuborishi mumkin juda yoqmaydigan onadan so'ki desa srazi ishonch telefon alyo mani so'kyti nasoniyatimga tegdi mani gai mani so'kyapti deb endi hozir ularni ham bularni ham yomon i yaxshi ham deb bo'lmas ekanda man aytmoqchimanki uni ham muammosi bor buni ham muammosi bor sizda shu narsani ko'rish qobiliyatingiz juda kuchli ekanda o'sha hayotda sizga yo endi aka nevsi qiladi har bitta inson nems qiladi lekin man men ham oldin yosh bo'lganman aka misol hozir qarib ketganim yo'qu lekin studentlik paytda ja qiziqqon bo'lganmiz mm -hmm. boshqa kerak bo'lsa urushib ketardik talashib ketardik endi bizni kasbimiz shunaqa aka misol mm -hmm. uchun biz uh, yaxshilab analiz qilishimiz kerak psixolog bo'lishimiz kerak odamlarni o'rganishimiz kerak mm -hmm. va odamlarga to'g'ri maslahat berishimiz kerak o'zim mm ham -hmm. yo'lda ayd, pitip, ma, chun, kegen, ake, ma, ma, azub, bir xilgi payt urushib ketib janjallashib ketay deyman misol uchun keyin aka iltimos deyman я вас очень прошу deyman hozir ancha janjallashib tursak bo'ladi keling shu ishni qilmaylik aka deb to'g'ri tushuntiraman u ham srazi orqaga chekinadi misol uchunda o'sha so'kmoqchi bo'lgan paytingiz aka uzr ishim ko'p edi deng yoki там teskari qarab oling mana shunaqa katta bir muammoni oldini olgan bo'ladida odam man shu narsani sekin asta o'rganyapman ya'ni com down o'zimni bosib да jinday там pauza ushlayman boshqa bo'ldi хорошо deyman chuqur ichki xotirjamlik bu anuvlardan emasmi mundoq chopib ketadiyu yo'lda chopib olgandan keyin tekis qarab ladiu iloji sola bundoq qilib oladiu svetaforga qarab turadi ny turib siz mana bundoq qarab turasiz ko'zimga a o'sha o'sha shunaqalar ko'pku misol uchun endi siz sizda ikkita yo'l borda hozir bu bilan urushib talashib kerak bo'lsa yoqalashib boshqa qilib yozchiil или просто поехать и u qolib ketadi все siz u bilan qaytib ko'rishmaysiz hayotingizda misol uchunda вse ketdingiz situatsiya o'tib ketdi все misol hmm. uchunda o'shaning uchun yo'lda yurganda ham boshqa joyda ham kim bilandir urushib gap talashmoqchi bo'lsalaring boshqa qilmoqchi bo'lsa на секунду o'ylash kerak чtо man nima deb o'ylayman misol uchun kimgadir ayol kishimi erkak kishimi misol uchun bo'lsa kimnidir onasi bo'lishi mumkin kimnidir otasi bo'lishi mumkin ertaga mani ham onamga kimdir shunaqa muomala qilsa manga yoqarmidi degan fikr bo'ladida shu narsalarni o'ylayman va boshqa juda yam ko'p masalalarni bir fikr qiliba imkon qadar urushmaslikka imkon qadar baqir chaqir qilmaslikka harakat qilaman chunki soham shunaqa kasbim shunaqa nima edi jm moshinasini chiqarishni boshladi uyoq buyo nohaqlikni ko'rib yo' to'xta tangani narigi tarafi ham bor to'g'ri to'g'ri faqat tangani narigi tarafi qanaqaligini haligacha h ha endi u jm soha u tema endi u tema tushunish u chunki bilmayman nimagadir faqat subyektiv пример uh, qilib beryapman qaysidir ularni sketchi borda mm -hmm. shu temaga bog'liq bo'lgan gapidan keyin sketch bo'lyaptida aka nimaga bunaqa qimmat mana rossiyada shunaqa arzon nimagadir bizada qimmat aka endi anu shunaqa отыгрывать qilyapti siz tushunmayapsizda yo'q mana hozir siz aytyapsiz bo'lmayaptiku desa to'xtang to'xtang a mana buchi deyapti shunaqa endi endi kim o'ylab topgan u vayn deymizmi o'sha holatni bilmayman kim zo'r zo'r olib chiqqan lekin mundoq qarayapman ani bechora odamda fuqaro deylik qo'to qilib aytganda ну man uni tushunyapman да u shunaqa inson u shunaqa a mana bu o'tirgan и не доебе да да shunaqa причинаlar tushuntirib beryapti har bitta narsasigada a fuqaroni ichidagi bundoq turibdida deyaptid просто eshitib eshitib просто смириться qilib ketyapti yo' endi shunaqa deymiz aka hamma ji yomon monoполия туда сюда deydiyu aka onixga savdo ochildi очеред man ham ko'rdim aka man eshitdim сразу там yilni oxirida berayotgan ekan keyingi yilni noyabriga beryapti ekan endi birdaniga b за два bir kun ikki kunda уже keyingi yilni noyabriga уjе beryapti shu darajada очеред ko'payib ketgan ya'ni juda katta qatlam katta foizdagi aholi поддерживает да наш bizni отечественный puli bo'lsa ham misol uchun elektrokar olmaydi misol uchun puli bo'lsa ham haligi borib turib birorta bir inomarka olmaydi ekinox oladi yoki там boshqa travers oladi traversni puliga aka mers olsangiz bo'ladida misol uchunda birorta bir норманы yoki yaxshi bitta elektrokar olsangiz bo'ladi yo'q unaqa qilmaydi bu temani umid aka zo'r maza qilib gaplashadi gapirib eshitib turgan bo'lsalar yo'q q o'tgan safar ham да biz bu temani hamma ayb o'zimizda bu narsani да да тоесть o'zimiz yugurib boramiz xuddi bizadachi endi bu ham man o'ylashim bo'yicha sekin sekin o'zgarib boraveradi nimaga chunki har xil narsalar kiryopti и bizda insonlarda qanaqa biz yengilikni qabul qilolmaymiz misol uchun qo'pol qilib aytganda uyimga bittasi telefon qilyaptida aka deydi filtr qo'yib beramiz deyaptida aka filtr qo'yib beramiz filtr kerak emas e ezib yubordi hop kelinglar deyapman kelib ko'rsatyapti hamma narsa eksperimentlar qildi u qildi ko'rsatdida yo'q aka deyapman nima no, uchun chunki yengilikda bu yani end qabul qilmayapsiz kranni ochsam suv kelyaptiyu bo'ldi nima ichadigan suv hop anitni qaynatgandan keyin ortiqcha suv bankaga quyilyaptiyu o'sha i̇şte, to'lib sekin mana hmm. toza suv как так yana отдельный kran sizga mikroblarni ko'rsatib beryapti -tuk yengilikda и yengili qabul qilolmayman ну no, в итоге uyda turibdi u narsa просто <laughs> men yemadim boshqalar <başka> yedi <laughs> ukam edi ну <laughs> <ha>. no, oradan <laughs> ancha yillar o'tib bunda ha, ham hozir ha, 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 elektrokar odisa ad odamlar uchun juda katastrofichniy qo'rqinchli narsa типа elektrokar olganimdan keyin ertaga urib olsam qayera remont qilaman boshqa qilaman u qilaman bu qilaman sekin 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 rivojlanib ketyapti yo u odamlar olyapti olmayapti demaymiz lekin, yeah, lekin uh, jmga bo'lgan muhabbat hali ham bor so'nmayapti bor ba, haligacha chunki uh, tigi xuddi siz aytgandek iнomarkani olgandan keyin uni remont qilish uni как бы narsalarni to'g'irlash bizaga ancha qimmat deydida undan ko'ra jmn olaman arzon hamma tushunadi yo buyoq deydi endi moshinaa jcha aka o'zbekistonda vвpni juda bir нормальный qismini tashkil qiladida aka ular katta soliq to'lovchi juda katta ko'pchilikni ish bilan ta'minlagan o'sha jin bo'lganligi uchun moshina bozori zaпchast bozorida odam to'la ishlayapti nechta odamni qora qozoni qaynayapti o'sha kalotka sotadi boshqa qiladi va hokazo va hokazoda bu bir biriga bog'liq bo'lgan narsada juda yam agar uni hozir bitta ochib yuborsa расtаможка давай desa misol uchun bu уже yopilishi kerak bu zavod zavod yopilishi kerak nimaga qozog'istonda bemalol chunki отечественный произвоdител yo'q misol uchun tushundingizmi o'shan uchun shunaqa поэтому bu тема aka не д man no commen deb qo'yaman har safar ko'rib shuni нимага чунки жуда бир бири билан чамбарчас bog'langan да да moshinasini haydaymizda aka o'shanig uchun конечно конечно qilamiz man bilmayman man haydamaymanyo'q bizda o'sha bini qishlog'imiz borku именно o'sha yerda damas chiqadigan zavodni ну man жаловаться qilolmaymanda chunki mani og'aynlarim hamma ishlayapti shlar hammasi hamma rossiyada edi erkak yo'q eydi umuman qishloqdada hamma o'zigizga mazza bo'lgan ekanda noonl shunaqa shunaqa hamma ish bilan ish shtaila да to'y maraka o'sha aka yana o'sha gap Yani, yani, <laughs> yana o'sha gap degandashu yomon hayolda aylanyapti ak o'shaing uchun har bitta nimani narsani tangani birinchi ikkinchi tarafi borda <laughs> har bitta narsada plyus ham topsangiz bo'ladi minus ham topsangiz bo'ladi bu hayotimiz shundan iboratda endi plyus minusda o'shaning uchun buni to'g'ri qabul qilish kerak любой темаni qo'ying za chiqadi odamlar против odamlar ham chiqadi shu так и живем aka hozir bitta такой gaplashayotganimizda savol kelib qoldi balki juda qiziqarlidir и juda bir обсуждать qilishga balki kerak emas bo'lsa yopamiz bu temani mana e, bizda um, alkogol sotish qonun doirasida no, tartibga solingan tartibga solingan nimaga marixuannani qilmaydi e, hozir man targ'ibot qilayotganim yo'q alkogol marixuana любой odamni fikr hayolini sal qayiltiradigan любой narsa bu bu yomon narsa bu не только hozir да любой o'sha даже sigaret deymizmi boshqa odam o'zini o'sha eyforiyasini oladida miya ozgina chalg'ib turgan joyida o'zini qilayotgan ishiga javob berib qolmasligi mumkin это понятное дело shuning uchun ham biz против lekin тема все равно подлежит к обсуждению nimaga ну baribir alkogol ну как бы kuchli kuchli narkotiklarni orasida tengma teng keladida qo'pol qilib aytganda to'pda turadi to'pda turadi geraindan keyin по моему adashmasam alkogol turishi mumkin marixuana to'g'risida sal boshqacharoq fikr bildirishadida lekin bunga как бы nalog qo'yilgan и наlog kichkina emas katta nalog xuddi o'sha biz yo'q nalog qo'yilganda emas gap taqiq bor aka yo yo nalог anavinga deyapman alkogolga alol да unga boshqa qilingan nimagadir bunga nisbatan bo'lgan qarashlar endi biz baribir yosh bola ba emasmiz ko'chada nechta odam bilan gaplashamiz ko'ramiz boshqasini bor bu narsa chekiladi va и а д а eshitganmiz da, hmm. да e, eshitganmiz aytib berishgan tekstlarda ko'rganmiz lekin mundoq ko'rmaganmiz hmm. e, shu aytmoqchi bo'lgan narsam ularni qanaqadir fikringiz bo'lsa agar hmm. fikringiz bo'lmasa no comment yo'q yo'q okay. comment bor aka endi mani fikrim bizda aholi alkogol aka o'sha sovet davridan bo'lib kelgan narsa yillar davomida oже bor bo'lib aholimiz tomonidan qabul qilingan narsa и juda ko'p aholi qatlami alkogol unga qanaqa ta'sir qilishini biladi misol uchund примерно ha man jindiy расслабление bo'laman boshqa bo'laman borib yotib uxlayman меня вывет и endi bu чисто mani субъективный fikrimda чисто субъективной мнение lekin marixuannani cheksa odamga qanaqa ta'sir qilishini bilmaydi misol mm uchun -hmm. juda ko'pchilik bilmaydi alkogolni ota bobosini ko'rgan bilgan boshqa и так ichgan qo'shnisi hamma уже обыденный дело bo'lib qolgan mm -hmm. lekin marixuannani chekib turib aka odam o'z joniga qasd qilib qo'yishi mumkin <im> birinchisi marixuanani ma ichib turib boshqa birorta jinoyat qilib qo'yishi mumkin yoi o'zi o'lib qolishi mumkin bilmaydi ko'rmagan ko'rmagan bilmagan даже qo'shnisida ham <im> ko'rmagan e, да bilmagan ko'rmagan hozir ketdi ko'rmaganrfm'yo'q вот и o'sha man shunaqa deb o'ylayman agar <im> hozir buni bitta ochib bersa <im> olinglar deylik bitta kasak cheksa bo'ladi deydigan qonunchilik joriy qilinsa aka oti o'yin bo'lib ketadi bu narsada <im> ertaga e, e, odamlar vafot etishni boshlaydi judayam jinoyatchilik oshib ketadi degan fikrdaman man aka lekin nimaga a biz лечебный лечебный цельga ruxsat bor ekan narkotikka лечебных целяхga ruxsat bor даже anaqaga ham ruxsat berdida там kultivatsiya o'sha o'stirishga лечебных целя ya'ni dorida ishlatiladi u narsa unga litsenziya olib ya'ni медицинаni tiqishtirmanglar dedida davlat meditsin медицинских целях bunga ruxsat bor juda <gudu> judayam qattiq kontrolda turadi padrosи beriladi har bittasini hisobi bor va hokazo va hokazoda chunki morfiy bor operatsiyalar qilinadi va hokazo и так дале lekin kayf uchun bu narsaga ruxsat berilmagan ruxsat berilmaydi ham va bu ushlaganda javobgarlikka tortadi даtushundingizmi o'shanga agar buni bersa ruxsat ertaga aka yomon turlari chiqib keladi uni har hmm. xili hmm. bor и такда endi man ham bu fikrni qayerdan e, aytyapman o'zimni o'zim osondan olayotganim yo'q o'sha şey, eski paytda o'sha yevropa şey, boshqa yana davlatlarga borib yurganimda no, ну как бы gollandiyada amsterdamda qamoqxonalarni e, hoстел под гостии beri yuoi chunki jinoyat juda ham kam lekin naryoda leгализованный ko'chada mana yurganda как turist yuribman uni ko'ryapman buni ko'ryapman endi man именно chak yurgan odamlarni qidirganim yo'q urush janjal qilib anuvisida odam ichgandan keyin злой bo'lib qoladida ozgina и qanaqadir o'ziga chegarasi mna shu yerd bo'lsa uni in chegarasi mana u berda bo'lib qoladida san nariroqada и o'ziga позволять qilaveradi man o'zimdan kelib chiqqan holda aytyapmanda miya qanchalik mana shunaqa odamlarni qidirdimda yo'qdaqaaqa hamma xursand endi опять так aka akim... man shu ma'noda a tushundim tushundim mani fikrim bu uk bizanikilar juda zloy bo'lib ketdida mentalitetga ham расслабиться qilinglar deysizda на расслабоне нали просто man aytmoqchiman mentalitetga ham bog'liqda aka просто anavi biznikilar birdaniga qabul qila olmaydida bu narsani bu yengillik yengilik aka misol uchunda çün chunki bizda qanaqa порастащи поколения misol uchun farzandingiz katta bo'lib ozе aqlda mana bu yerda tushunib boradi так marixuanna запрет нarkoтики mm -hmm. нельзя degan yeah. narsada o'sib boradi shuni tushunib sekin sekin ulg'ayib и katta bo'lganda ham man bilaman ч то bu, bu narsa taqiq законом mm запрещено -hmm. javob kerak bo'lsa qamaydi degan fikr bo'ladi mm -hmm. va u narsani qilmaydi va shunaqangi qatlam e, aholi sakson to'qson foiz ekan ну да tushundingizmi mana shu narsani ushlab turibdi davlat Shunaqa. mentalitet ota-odan otasi aytadi bu yomon hamma joyda yomon choyxonalarda mana shu ochilib qolsa mobodo hammada shu gap hamma aytadi ya işte, jinnimisan hmm. kimdir mana shunaqa legala bo'lsachi ilarda gruziyada lega kanadada legal hammadesa ular aytyapti ey og'ayni bizanikilarga agar legalay qilgin tom ketib qoladi ko'tar olmaydi bizani xalq tayyor emas bu narsaga degan fikr bilan o'shaning uchun men ham shuni поддержиа qilaman ya'ni taqiq bo'lgani yaxshibo'i yaxshi chunki qanchasini yoqishadi ushlab turib misol tаmojniklar boshqalar и такd yo'q qilib уничтожать qilib yuborishadi qanchasi да misol uchun aytamanda chunki подрастающий поколение aka biz mayli kattamiz ulg'aydik endi yoshlar конечно shu narsa o'zigiz o'ylang bemalol bo'lib qolsa maktab o'quvchilari bolasi yo'q aka buni bilmaydi o'shai uchun sal katta bola bo'lsa aka yeah. qanday gaplar gaplashyapsizlar qanday gaplar gaplashyapsizlar nima degani binin steren bu bo'ldi biz bildik o'shani yomonligini ha misol aka ertaga o'zingiz bitta faraz qiling maktab o'quvchilari kasak chiga misol uchun buni siz qila olmaysiz ertaga misol uchunda narkotikni psixotrop moddani если не в лечебных целях hammasi yomon ekan любой narsani mana bunaqa aytaylik любой narsani чрезвычайно ani nima deydi ko'p iste'mol qilsa qilg'iз bir qoshiq tuz yesa odam o'ladi deydi вот любой narsani to'g'ri to'g'ri haddan tashqari ovqat ham ko'po''i besh kosa ovqatni yesa odam yoriladiyu bo'ldi bo'ldi mazasi qoldi как бы shunga yaqinroq bo'lgan narsa чрезмерное употребление алкоголя психотропног наrкотик любой narsa u oxiri bitta bitta oxiri o'sha o'sha directed <laughs> by byn bu miya mana qolib qoladi yoki o'sha и резюмироват qilib xulosa qilib aytsak biz narkotikka qarshiстоо biz qarshimiz bu даже muhokama ham qilinmaydi просто mavzu sifatida muhokama qildi конечно davlatimiz мне кажется очень правильно конечно qiladi что yo' endi baribir educated bo'lsin deymanda to'g'ri yo' bu narsani eshitgan odam muhokama qilishdan qo'rqish kerak emas biz mana yaxshi muhokama qildik zo'r mavzu bu haligi gapiriladigan yoshlar eshitib ko'rib yaxshi deb malades shunaqa temalar ko'tarilyapti deydigan mavzuda oldinlari вообще muhokama ham qilinmagan umumand biz hozir mana muhokama qildik har xil fikrlar bildirildi и в итоге hammamizni birlashgan xulosamiz biz narkotikka qarshi qarshimiz конечно конечно никто не поддерживает трезвый трезвый ум deydiyu har doim трезвый ум здоровый образ жизни да в здоровом теле здоровый дух degan gaplar и так дал н bu yaxshiham shu bizda nima gap degan proyektimiz bor ekan shu shu gaplar gaplashilyapti chunki birinchi go'st bilan seks to'g'risida gaplashuvdik adashmasam birinchimi ikkinchi aka manamchi birinchi videolarimdan boshlaganimdachi nechi yoshdan anaqa qilsa <laughs> ya'ni jinsiy aloqa qilsa bo'ladi yani, degan nima <laughs> de bilan chiqqanman dod degan podpischiklar chunki hech kim gapirmaydi yani, hech kim gapirmaydida ya'ni hech kim jinsiy aloqa qilish mumkin o'n olti yoshdan mumkin deganmanda ikkita odam shaxs o'z xohishi bilan bo'lsa agar ular ikkalasi ham erkak kishi bo'lmasa demak mumkin degan narsani olib chiqqanman ey aka yorib yubordingiz degan hamma bilardi buni просто hech kim gapirmasdi o'shanga odamlar o'n sakkiz yoshdan debo'ylamaykanmi odamlar shunaqa deb o'ylaydi ko'pi shunaqa deb o'ylaydi и так misol ikkalasi o'n olti yosh bo'lsa ikkalo ham roii bittasi misoli o'ttiz o'ttiz farq yo'q uni farqi yo'q hazil hazil o'n olti yoshga to'lgan bo'lsa o'z xohishi bilan bo'lsa hech qanaqa muammo yo'q javobgarlik ham o' to'rt bizda o'n olti yosh bizni ota bobolarimizda o'n ikki bo'lgan o'n ikki o'n bir santimetr e shu yoshdan erga tegishgan bu na sntime degan ashula bilan yo'q bu endi zamon o'zgaryapti oldingi misol o'n sakkiz yoshli bola butun nima deydi o'sha katta anaa boshqargan davlat boshqargan bo'lsa hozir o'n sakkiz yoshli bola qayerda o'n k tramadolni boshqaryapti tramadolni boshqaryapti shuning uchun ham mayli endi hammani o'zini insofini bersin baribir qonundan ham tashqari endi siz bilan faqat nima deydi sizga suhbat bo'lib qolyapti so'z bilan gaplashmay degan holatda oxirida mana shunaqa temalar ham endi baribir yo' chunki siz har bitta aka haypni cho'qqisi edilarda prosta sher legal deb prosta youtubeg yozan hamma yoqda и примерно tushunyapman bizada mana shu boshida o'tgan gaplarni почти bir yetmish sakson foizi примерно har xil joylarda bo'lgan chunki все общаются о наболевшем uni muammosi o'zini и muammolar juda o'xshash bir biriga yaqin shuning uchun ham endi sizni ham bir boshqa fikringizni eshitdik qatardan kelganingizni bildik aka naro biz juda ham xursandmiz да blin man nima deyishni mazza qildik mazza qili suhbat uchun yaxshi suhbat bo'ldi zo'r mavzular ko'tarildi odamlarga mani fikrim bo'yicha foydali ma'lumotlar berdik aka misol o'zimizni fikrimizni bildirdik boshqa qildik yo'q endi sizlar hammamizdan fikrlar chiqdi umumiy suhbatimizda posil foyda ko'p bo'ldida hmm. kulgu hazil ham bo'ldi lekin foyda ko'p bo'ldi foyda olishsa bizni xursand bo'ladi конечно o'g'risiпкaat qiliglar xeyt qilsa ham biz iz не против да xafa bo'lmaymiz yo'q man aka o'rgandim aytishdi bizga xeyt bu nrma lekin aka bir xilgi payt heyt yordam beradi manga o'rinli tanqidga man hamisha tayyorman конструктивный kritikaga misol aytishadi mana bu gapni noto'g'ri gapirding mana bu kiyiming noto'g'ri haqiqatda realni misol uchun mana bunaqa qilsang yaxshi bo'lardi deysa uni qabul qilib o'zingizni ustingizda ishlashga yordam berad конечно endik auditoriya katta kuchda aka bu katta kuchda и buni ichida mani misol uchun aka ministrlar ham kuzatadi oddiy fuqaro ham kuzatadi prokurorlar ham kuzatadi psixologlar juda har xil soha vakillari kuzatadi ular o'zini fikrini bildirsa man xursand bo'lib rahmat kattakon deb ularni fikrini qabul qilaman конечно Boyagi yaptı. Bir ayıp. parvardigo beayb parvardigor hammamizni aybimiz bormi uni aybi eng birinchi o'rinda aybni tan olish ham katta narsa lekin aka ekansiz deydiganlar ham bor ham to'g'ri qabul qilamiz o'zi bitta выпуск qilish kerak чисто heyterlarni выпуск o'qib chiqish kerak bizda shunaqa bizani o'zbeklar mon kреатив ретивyoher rahmat aka sizlarga rahmat sog' bo'linglar mazza qildik xudo xohlasa yana shunaqa suhbatlar ko'payaversin sizlarni loyihanglarga omad faqat ishinglarni rivojnasin rahmas hammaga xayr подписывайтесь lak qo'yinglar komment yozinglar fikr yozinglar просто zo'r deb qo'ymanglar fikr yozinglar bir nimadir qiynasa prосто yozinglar qorninglar och bo'lsa ham yozinglar faqat haqiqat bo'ladigan narsani yozinglar shu kimga yuridik maslahat kerak bo'lsa xizmat kerak bo'lsa yengil reklamani tiqib ketaylik sherlgl yuridik firmasiga murojaat qilinglar sog' bo'linglar